Bu 18 plusu bu perdeçi de olamaz. Keslerin Özbekski yali Osmanlı ilinmezden pas rakı çiğli. Filmi otursam tak git adamda geldi tık anakaya. Nema birinci hayal geldi bilersin mi? Hmm. Vahabi. O zaman onu akımaz mı? Benim halkım suçu katına yapmam. O zaman anakaya ayblovçu mu? Ayblovçu. Farklı suciyelerine kompüterini yakıp şu diye 1-2 bin dolu işle aldım. Benim ve amimen de biz aldı su. Kuda berdi. Xudo berdi. Olmoqchi emasdim. O'rtoqlikdan meni bu yerdan chiqazadigan men do'stim bilan suhbat qilib o'tiribman. Qaysi do'stingdan? Alloh bilan. Men misol qarang, 1 millionim bo'lgandan keyin ko'p 1 yil 2 million nima uchun kerakligiga savolga javob topolmayapman. Kerak biz o'zimizni nazar qilib. Studentsan bari mana, sen topaman. Yo'q, qoldimmi? Qizbola bor bilan. Dabivas qildi. Otasi bermasa nima uchun? Kambag'al rossiz? Bo'ldi. Maslavdan boy bo'laman hozir. Ana. Challenge deysiz. Menda shunaqa bo'lgan. Aytib bering. Qarang, bu narsa bo'lmasa, men hozirdaqa lazim bo'lmasdim. O'sha menga qiziqda. Azizlar, biz sizlarni yana sog'indik. Mana Javohir bilan ustoz shogird bir yaxshi niyat qildik. Bugün infaktada çıkan köp, yaxşı insanlar köp, yaxşı kahramanlarla bugünkü günkü kelganda neticesini koyalım zaten. Şakırlarımla bu cahaya bağırganda, Javohir sen canlıysan? Ancağından. Ancağlık, bana şöyle özünü mehnet bilen infaktada hürmet kazandıydı. Lekin sizi okşagan, asıl bekki okşagan, özünü mehnet bilen, hareketi bilen, katta yutukta erişken insanlardan kimdir? Tanıyız mı? Tanıyım. Kim? Lazzaki Adham. Şu Lazzaki Adhamov ham. Javohir o'xshagan oddiy bir anjonli yigit bo'lgan. Bugun Lazzaki Adhamov va boshqa infaktida chiqqan ko'plab qahramonlarimiz juda katta yutuqlarga erishdi. O'zbek yoshlari uchun, o'zbek tadbirkorlari uchun ibrat bo'ladigan insonlar sarasiga kirgan inson o'z orzusiga erishdi. Orzuga yetmoq oson emas, armon bo'lgan bilan. Manzilga yetmoq oson emas, sarbon bo'lgan bilan. Şu arzuga özünüzü erişmeydi. Onun arkasında mehneti var, onun arkasında maşakkatı var. Onun arkasında yegan kaltekleri var. Kimin bugün arzuga yetmek asanmaz. Kursatörünü yangi formatta. Yangi talqında yana sağındım yana formatta dur. Yangi formatını çömke kılamız dedik. Bugün biz Lazzaki Adhamov'ı arzuları, arzuga yetiş yerindeki maşakkatları, muvaffakiyet ve ki mağlubiyet amırlarını bir böyle çay üstüde bir yaxshi dasturxon atrofida bir bahs qilamiz. Orzuga yetmoq oson emas, armon bo'lgan. Для себя выбрали комплекс Узбегим, потому что он очень удобно расположен, современный, в национальном стиле сделан. Очень чистая и удобная территория с хорошей детской площадкой, закрытая территория, то есть здесь не ездят машины, что также удобно для детей, есть подземная парковка. Рядом аэропорт, к нам часто приезжают родственники, друзья, мы их встречаем, телим у себя, им тоже очень все нравится, поэтому мы довольны и рады здесь жить. Лазакам кедла. Lazzaki. Hali, "Da ketotdi, indi ko'rishib qoldik" dedi. Azizlar, bu Lazzakamni petlichkalarni taqishlanib qolyaptidim, lekin endi so'rashmayman, yaxshi keldingizmi? Biz sizni sog'indik. Infaktorda ham, infaktordan tashqari ham. Asanaga bitta odam bormisa, oldilaridan ham, orqalaridan ham eng yaxshi ko'radigan Lazzaki illa rahmatlagandan keldingiz. Infaktorga chiqmaganlar. Yaxshi ko'ramiz, ko'z tegmasin. Sizni sog'indik. Shogirdlarga, ko'pchilikka shu orzular haqida mavzu qadrli ekan. Bir maza qilib oshlaniga. Siz ham o'zidan orzuga yetib qolmagansiz. Shu mavzuni ham bir yoritsak dedik. Yaxshi bir, ha, saqlashamiz hozir. Orzuga yetmoq oson emas, armon bo'lgan bilan manzilga yetmoq. Azizlar va nihoyat shogirdlarimiz komandamga restart bo'ldi. Lekin biz sakin. Yarım saatten aşağıda şirayla samimi suhbet edip deyip yenge farım. Enfaktörde tarifde, hadi Astrakhan atrafında gizli bölme gel. Lakin enfaktör tarifde birinci görsatı kahramanı Lazzaki kendim. O kadarlı insan bu genek yerler ki bugün 2 milyondan ziyaret muhrisi var. Bu bana
4-5 yakın adı Mertesi Bölgen Pert'te yana bitti. Rengilçe tarafında sohbetlerini koymuş. Fırsatı Orzu bir yetime kaçanmaz da gelin bir nimet edildi ki hakikaten hemen arkasında bir balayım Andijanlı var. Lezzet yemem Andijanlı var. Bu balayım özünü mehmetimden başlattı. Lezzet yemem özünü mehmetimden başladı. Yani kendisi bile görüşkendi. Bunları kendime görüşkendim ben bir aşk veriydi. Hacı gen fiiller ki, mütken sefer Abdülkarim Hakem Mirzayev ki gendim. Aslında ki kadrından dostlarımızı bir aşkı veriydi geldi. Mehmanlarımız bugün. Siz özünüz kim kadirli gösterdi kendi ben de Lazzı kendimi çakırdık. Hakikaten hep samimi havas kılarmış, kırmak kılarmış. Bugün arzular hakkında ve bugün Lazzı kendimi körgeyle zor gapı yapıldı da baya. Her zaman siz okşasın demezse, bana kıymel gelirlerini körgeyle mevlakı demezsin dedi. Yani şu şeyden başlayayım. Lazzı kendimi ne dediğinde şu gapı çekildi. Adamlar neticeyle kadar dedi. Samaliyotlar uçtan kegende, samaliyotlarda ok kayarge teygenlerini samolyot başı kaç geldi? Hani muhtak teygene kendi maşajörlerde ne bakılışken? Mustahkemleşken. Akin bir de matematik gelip bir ahmamızdan bu samolyot bu yakıt ok teydi ki bari kaç geldi. Lekin kaysi samolyotlar kaç gelmedi. Bu yakıt ok teydi, bu kaç gelmedi. Sizler o şundan sana bilişlerin gerek. Ama ok teyip bari kaç gelse ne bakılışlar onu yamab. Значит, бу яқ оқ тейсе тейюрсан. Кисе бўлмайди. Ахиллес юпитасин та. А, етиб келмаганларни ўрганишимиз керак. Биз фақат success story. Кин етишганларни ўрганамиз. А етишганлар булар ҳам нима дейди? Бир агар уни кўрсатса, одам айтадики, "Мен Мамид дедим, кейин режалаштирдим, мен Мамидга борishni. Наққаси бор, мен етиб олдим." А ҳақиқатда бу наққа бор. Bəli, ota qaldı da, biz ota aldı. Çünki şükür qıla biz otdaz. İçimizdə bu otdaz. Nəmələrdən otdaz. Səbdən müvaffaqiyyət təcrübəm, təcrübə xatalanması gözləyiniz. Mənim müvaffaqiyyət deyəndə, hani hazı nəticəsində oturunmaz, qob üzəyəmə qınarsan etəmiz. Sportçilik yiyəndə, mənə sən bugün çimpiyon böldün, ürkündə qahraman böldün. Mali bile aldım, kofotla aldım, tüm yüklenmesi buldum. Bir gün de sen de baktıysan bize. O pay 10 yıl yiyen kaltakım mı buldu dedi gene. Satı isyeniler. 10 yıl yiyen kaltayla kaltak geçti. Satı isyeniler. Bu şey. Şimdi karayın. Muhakkak degen de hem timsal var bana. Sizi böyle geldiniz. İş bu 200 bin dolarlı maç neyse ki. Anlaka kopar fırtın 100 bin dolarlı, 100 bin dolarlı, 1 milyon dolarlı ileride yaşamaz. Yem timsal değil. Bu şey yine ne var? Var timsalları. Bu özbeyi tapsa uykulaman, törkulaman dedi. Bu şey mi muvaffakta değil, başka bir muvaffakta. Hamması da hakır gör. Bu adamın bir içki kadriyatı yatak kavirdi. Kim geldi o? Kadriyatı da boy buluş gerek. Bu yaman yemez. Bu onun bu da kadriyatı. Mesela oğrular diye kadriyatı var. Onlar da uzunlu alakası var. Koydaları var. Yani kadriyatlar kısa bunlar dedi. Bu da oğrular. Yani yomon qadriyat bor. Qadriyat degani nimagadir biz faqat pozitiv tomondan ko'ramiz. Qadriyat bu yaxshi narsa. Yo'q, yomon qadriyatlar ham bor. Shaytonning o'zining qadriyati bor. Shaytonning ichida. O'shanga har bir odamda muvaffaqiyatni hal qilib bo'ladi. Misol aytganda, men hozir nima ish bilan shug'ullanyapman? 20 yil oldin shundan shug'ullanganman, 10 yil oldin, lekin buni pul haqida biz faqat og'iz o'qilardik. Bu bo'lsa qachon bo'lsam men uchun maqsad bo'lmagan. Men mazza qilib ishimni qilganman. Bir shunaqa payt bo'lib qoldi, hamma shu aytgan ishlarga xudo baraka shuni sochdi, hammasi milliarderlar aytib o'tib ketdi. Endi biz o'tdi milliarder bo'lmadik, ozgina o'tdi ham bizga ham tushib qoldi. Lekin tushib qolmaganda nima ish qilardim? O'sha programmist Ali Achkida yuradiki, botanik qizni bermaydigan. Bolalar deyshada bu metavda. De rahmatidan ham ketdi. Nima ish qilardi bu nevaram? Kompyuterchi. Bu, normal bir işki kızı koymuyorsa ama bu okuşge.
kim kızını beradi bu kompyuterchi degan bolaga degan gaplardi. Bu lekin men o'zimni o'sha paytda IT-shnik bo'lib muvaffaqiyatli hisoblanardim. Uski klub IT-shniklar ichida men ularni biladim-da, o'zim. Yo'q, uni o'zgina odam bilardi. A hozir IT-shniklar reklama bo'lib ketgan. Infaktorlar chiqazib qo'ydi bizani. Yoki IT-shniklarda hammasi endi sal Mahmadonachilik qilib qahramon bo'lib qoldik. Sal anaqa tanishib. No, lekin muvaffaqiyatli edimmi o'sha paytda? Ha, no faqat nima bilan o'lchaysiz? Pul bilanmi yoki uski klub shu taniqli rassomlar bor. Ochidan o'lib ketgan. U faqat o'limdan keyin ularning rasmlari hozir 100 million dollar turadi, 50 million dollar turadi. Unga nafi yo'q. A u sotilmasdan ketgan odam. Lekin o'sha ichki klub ichida bular taniqli va professional yoki aytaylik SSR o'lgandan keyin qancha olimlar taksichilik qilib yurgan. Lekin ular o'zini klub ichida muvaffaqiyatli odamlar bo'lgan. Mana bu narsa bahs qiladigan muvaffaqiyat haqida. Ya'ni men hozir lekin fokus sal buzilgan deyman. Hammasi muvaffaqiyat deganda faqat boy odam deb aytadi-da. Lekin mana qancha qishloqlarda doktorlar bor, operatsiya qiladi, bolalarni turg'izadi, reanimatsiyada ishlaydi. Bular ham qahramon-ku. Lekin bu o'zining ishini yaxshi ko'rayaptiki, shu 4-5 million so'mga o'tiradi, yoki kimdir unga 100-200 million so'm qoldirib ketadi, yo'q, qoldirib ketmaydi. Bizani har bir qishloqda, har bir hududda o'qituvchilar, bolalarni o'qitayotgan oddiy maktablarda mehr bilan o'qitayotganlar bor. Mehrsiz bor, lekin o'zining ishini yaxshi ko'rib o'qitayotganlar bor. Uni shu ishiga boradi, mazza qilib. Shu odamlardan zo'r keyin ertaga ximiklar, fiziklar, matematiklar chiqadi, boy bo'lib ketadi. Lekin bu odamlardan so'rasangiz, nimaga unaqa bo'lding desa, meni mana bu o'qituvchim zo'r edi deydi. O'qituvchi mehr berib nima qildi? Ular ham qahramon-ku. Lekin nimagadir biz hozir faqat tadbirkor, faqat boy bo'lsang, sen muvaffaqiyatsizsan. U odamlar menimcha biz mana IT-shnik bo'lib, baribir biz katta-katta bizneslarda avtomatizatsiya qilaman. Men ko'p odamlarda shu puli bor, lekin bir o'qituvchi yoki doktordan baxtliroq deb bilmayman. Ichki uni ham ichida o'zida ancha muammosi bor. Uni hammasi ham gapira olmaydi bu erishilganda har bir narsani qanaqa qurbonlik bergan bu narsaga. Men hozir shu yerda gapiryapsiz, bir xayolimga bir narsa keldi. Hozir endi sal siz aytgandek tadbirkorlarni ketmonishga nimasi efirga chiqqanligi uchun oldin bir 10 yil oldin hamma bolalar yo davlat organiga yo jo'ms artist bo'lgisi kelardi. Yo sportchi, yo san'atkor edi. Yo san'atkor, yo sportga televizorga chiqardi, yoki organdagilarni haligi puli ko'p bo'ladi, o'shalarga xovos qilardi. Aytamanki, ha, xayolda bunday san'atkorlarni ko'rsak, ular bir baxtli inson deb o'ylardik, yaqin yursak, aka o'zimizning muammomiz qancha bor, o'zimiz bilamiz deydi-da masalan. Har yerni qilma orzu, har yerda bor tosh tarozida hayot. Mana shu artistdan mikrofonni olib qo'yib, haligi zapetga tushib qolsa, o'zi biladi. Qanaqa do'zoxga kirganini o'zi biladi. Bizaga mikrofon berilmagan, biz bilmaymiz. Olib qo'ysa ham. Aka, mikrofoningizni olib qo'ying. Tushkunlikka tushgan. Lazaga mikrofonlarni olib qo'yib, chiqmayapsizmi? Lazaga bu tushkunlikka chiqdi. Ha, mikrofonni olib qo'yib, itdan go'sht olib qo'yayotganingizda siz qo'rqmaydiku? O'z chiroyli qilib qo'ying, mikrofoningizni qaytarib ber. Sen vataning ko'payib qoladi. Yo'q, qalanlar bular gapirib turasiz. Lazaga gap bo'ldi ana. Lazaga endi muvaffaqiyat hamni talqinda har xilda, endi baribir halovatda muvaffaqiyat. Xotirjamlik, mana bunday qilib har bir uylarni, joylarni qilgan bolalar bor, halovati yo'qlar bor. Sog'lig'i bor, sog'lig'i yo'qlar, xotirjamligi yo'qlar. Kiyonida o'sha yaxshi niyat qilib otasi yoki onasi yo'q. Bolasi yo'q, yoki armoni yo'q, armoni bor, ayoli bo'lganlar. Bir kam dunyo. Endi baribir davlat topsam to'ylar qilaman, mehmonga deb o'ylar qilaman deymiz. O'zimiz ham mana uy qilganda, joy qilganda yaxshi do'stlarni chaqiray deymiz-da. Nasqolki bu o'zbekka ortirgandan keyin o'zi nimaga ishlatishimiz kerak, nima qilishimiz kerak? Sizning talqiningizda bugun profitsitdasiz-da.
Ben sana başka maneviyatli bulamam. Çünkü biz mektepte okuyamak, keyin başka kadar. Ama dedi, tarbiyamız ne fakat Alisher Navoiy bilan jamiyat, Dostoyevskiy bilan Gersonlarda ham bo'lgan. Va Kafkalarda, başkalarda. Shunga multikultura bor. Nima? Sizlar sostavani boshqa tomondan qarash mumkin. Aniqroq gapingizni aytib bering. Servisi. Xotinim nimaga olib bordi dedingiz? Media parkami? Ha, bu nima dedi? O'sha chetki narsa. Antimanaviyatni kesli. Yakshanba kuni bir tufg'izib magazinga Senior Senyavita qimmat magazin nima yetishmaydi deyman. Uyda hamma narsa olib qo'yganman. Servisni ko'rsatadi. Narxida qarang deydi. Maqala ham bu servisni men bab olmayman. Maqala men qarabsan. Yo'q, qarang deydi. Qalon pul, ha? 10 million, 20 million, 30 million. Xo'p, mana ko'rdim. Nifto dalshi. Sam, buni shu qizingizga olib qo'yishingiz kerak hozir puliz bo'lganda. Nimaga men buni qizingizga olishim kerak? U hali qachon to'y bo'ladi? U hali chet elga chiqadimi, shu yerda bo'ladimi? Uni qanaqa dunyo qarashi bo'ladi? Bu sen onun odergan servisni hali ham divan tagidan chiqazmaganmiz bo'lsa unda. Madonnalar. Madonnalar deb hech kim kerak emas. O'shanda to'y buzilib ketishi mumkin edi, masalan, Madonna bevermasa, to'g'rimi? Bevermadi deb. Ana o'zingiz qadr. Ha, u shu biz zoomda qanaqadir effekt uchun odam shuni qiladi, qasdiga kiradi. Keyin xo'p dedim, bu nimaga buni qilish kerak? Shunga qarashadi kuyov bola. Bunga qaraydigan kuyov bola bizani mana bizani oilaviy ma'naviyatga to'g'ri kelmaydi. Zo'rlarga to'g'ri kelmaymiz. Zo'rlarga to'g'ri kelmaymiz. Qayerda bu nimaga qaraydi? Misol odam kuyovga, qizga, uni ichki dunyosiga, ta'limiga, bu odobiga qaraydi, nimasiga qaraydi? Servis, anaqa qanaqa mebel, bu qanaqa, desam, shu keyin shuni hayvon qo'yib qoldim-da, nimaga biza bo'lmasa kelindi ham 3 diplomi bor. Lekin atrof muhit baribir shu David qiladi-da nima bo'lishi kerak. I bo'lyaptiki. Nasib bo'lmaydi. Ko'pincha bizani odamlar o'zi uchun yashamaydi. Ko'p anaqa oynalar, shu zerkalar. U o'zi uchun emas, u birovni ko'zida qanaqa ko'rinishi bilan yashaydi. O'zi uchun emas, masalan, o'zimiz nega gaplashib yoki tamolayib maza qilib turganingizda kimdir sizni rasmga olmoqchi bo'lsangiz, siz boshqacha qilasiz-da? Bunaqa qiladi. Bunaqa qilib qo'yadi. Bu ham napryakda, bunaqa qiladi, bunaqa qiladi odam. Maza qilib, lekin menimcha shu bizani o'zbeklarda tug'ilishi bilan mana shu oynalar ichida faqat biz uchun tug'iladi. Buni anaqasi bor, pravilalari bor, reglamentlar, reglamentlar. Uni mahallakom musodatlar qiladi, keyin yashaydi. Qanaqa yashaydi? O'zini uyida bitta, mehmonga borganda anaqa boshqa rolda o'ynash kerak, maktabda borganda boshqa rolda o'ynash kerak, mehmonga kelganda bitta rolda bo'ladi, odam o'zini yo'qotib qo'yadi. U qanaqa bo'lish kerakligini. Keyin to'y, u ham o'zi uchun emas, faqat boshqalar uchun, o'laman boshqalar uchun. Men bu narsani og'ir bo'lsa ham, balki ichki yetish kerak. Rahmatli onam bir ikki marta kasal bo'lganlar, algoritm bor, ssenariy yozib chiqqanlar, nima bo'lishi kerak, shu yo'qsiz, faqat oxiratni o'ylash kerak. Yo'q, nimadan sandiqni ochasan, bu yerda daftar bo'ladi, ochasan, ketdi, 22 punkt anaqa bo'lgan. Nima qilish kerak? Ikkita o'g'il. Na islomda endi balkim qanaqadir nimalarda bordir, 40 ko'plar qilib yotgandir, mana bunaqa qilasan, bunaqa qilasan, unga mana sandiqda, mana yuvishga bu narsa, bu narsa, mana beriladigan narsa, keyin yana qanaqadir marosim uchun i borishda ichiga yana 2000 dollar tikib qo'ygan ekan, nasha qiluvchi haligi bolalarni puli bo'lmasa boshqa narsa bo'lsa, mana shu yerdan bu anaqa qilasan. Nima haqida? Nima haqida odam? Bizlar o'sha o'zbeklar o'ylashadi-da. Ya'ni u o'sha tirik bo'lmaydi, lekin qanaqasiga qizlari, o'g'illari, bola-chaqalari nima qilish kerakligini shunaqasiga, lekin buni odam o'ylab o'tiradi-ku, to'g'rimi? Men o'ylayman, mana shu juda bizlarni chalg'itadigan ko'p uydirma kerak-kerak emas narsalar bor. Odam o'zi baxtli o'z-o'zi bilan yashashga adabasi bo'lmayapti. Bu nimaga olib keladi? Odamlar shunga o'zganib qolib,
boshqalardan ham shuni talab qiladiki, sizdan men talab qilaman, qanaqa qilibsiz kiyinishingiz kerak, qanaqa qilib ulishingiz kerak, to'lishingiz kerak, to'y qilishingiz kerak, tug'ilgan kun qilishingiz kerak, ishga kirishingiz kerak, kelishingiz kerak mahallaga. Lekin unaqa bo'lmasa, biz hammamiz sizni asosiyat qilib, ig'vo qilib gapiramiz. Ya'ni mana qancha energiyam ketish kerak, men birovlarni kuzataman. Ular meni kuzatadi, lekin odam o'z-o'zini qachon kuzatadi? Qalbini, xohishini, orzusini, uni orzusi uni orzusimi? Yoki tug'ilganidan buvasidan bobosini orzusimi? Yoki dadasini, oyasini orzusimi? Institutga kirishing kerak, nimaga biz olimatlimiz, bu bola oshpaz bo'lmoqchi. Kechlabdi, kechgacha osh qilishni yaxshi ko'radi. Bu qiz tikuvchi bo'lmoqchi. Yo'q, biz doktordan sulolasidanmiz. Doktor bo'lasan. Butun 24 soat bizga biro bilan faqat anaqa ishimiz bor, ularda biz bilan ishimiz bor. Nimaga biz o'sha uchun rivojlanmayapmiz? Bu kishan, bu zanjir bog'lanib qo'ygan. Amerikada ham asa o'z-o'zi bilan og'ora, bir-biriga tabassum, bir-biriga azob bermaydi. Shunga bilan Turkiyaga borsangiz, ko'rasiz, hijobli qiz yonida bir mini yubkada, tatuirovkada, sigaretlar, mana bitta kazundan ikkalasi dugona gaplashib turishibdi. Bu bunga miyasini qotirmaydi. Nimaga sen bunaqa kiyingansan? Bu sen radikalmisan deb buni miyasini qotirmaydi. Bularni nima birishtiradi? Turk o'zini davlatiga patriotlik, o'qish va rivojlanish. Biz bilan bizda stil ko'p ishi bor-da. O'zi bilan bo'lishga chaqirsa yaxshi emasmi? Tarbiyaga chaqirsa tarbiya dini boshqa. Tarbiyaga qanaqasiga siz zulm o'tkazmoqchimisiz? Endi sigaret chaksangiz, lazzaga chakmayin desam yaxshi emas deymanda. Ya, siz menga yaxshilik sababchi bo'ldingiz-ku, asanaga ozing. Ovqatni yeb turganingizda yo'q sizga bu mumkin emas deb og'zingizdan tortib olsam. Yo, siz sabab 20 kilo ozganman, o'ga yaxshilik sababchi. Mana Amerikada negav degan so'z ishlatish mumkin emas. Yaqinda jiyanlarim keldi va ular bilan shunda suhbatlashdim-da. Nimaga sen jahling chiqyapti? Ana negavda, negav desam, Amerika jiyanlarim Amerikada tug'ilgan, unaqa demayman deydi-da. To'g'ri unaqa demayman. Nimaga? Negav ku desam, yo'q deydi. Mumkin emas deyish. A men kinoda ko'raman-ku, negavda, ey, negav baqaki, deb gapiradi-ku. Nimaga desam, o'zbek o'zbekni ey, chulki xarib deb chaqirish mumkin. Hazillashib, tushunadi, ko'taradi. Lekin o'zingiz sizni shunaqa desa, ko'tarmaysiz deydi. To'g'rimi? Bu 12 yoshli jiyan menga tushuntiryapti. O'shanga bu negavda gapirish mumkin. Lekin bro, negav demaydi, bo'lsa-da bu haqiqat hisoblanadi. Endi siz aytganingizdagi yaqin bir-biriga aka-uka deb bo'lib ketgan odam qilishi mumkin, lekin shunchalik biz yaqinmizmi, shu bro-bro'ni tanimasdan ham kelib miyasini qotiradi. Sen nimaga unaqa kiyinasan? Sen nima qonoqa gapirding? Nimaga unaqa ya'ni bu energiya, demoqchiman, bu ham juda katta vaqt oladi. Siz o'zingizni rivojlantiring, kitob o'qiyin. Nima mana sotsialam. Odam bizlarda hayotini ko'p o'tiradi-da asosan. U ilmiy serialni ko'rib o'tirmaydi-ku. To'g'rimi? Anaqa shortlar bo'ladi-ku. Bu hammasi bema'ni. Nega kimdir qanaqa mashina oldi, anaqa mashina zo'r ekan, nima ish qilasiz? Bu eng populyarli narsa. Yana bu bironi biro bilan anaqasi-da. Kosmetologligingiz qiziqdi. Ginekologmisiz, kosmetologmisiz? Menimcha mana shu orzu deganda ham kimni orzusi bu qilayotgan ishingiz? O'zingiznikimi? Bu ya'ni nima deydi, mana qarang. Bola biz ko'p ko'ryapmiz, chet elga ketdi, muvaffaqiyatga erishdi, ota-onasi qarib qoldi, qishloqqa chiqasi ketkisi yo'q, baxtga deydi. Men qarib qoldim, davay. Kelmasin deysizmi? Endi bu hozir biz bahs qilyapmiz. Men javob beraman, provokatsiya savol beraman. Endi javob yo'q. Bola ilmiy ish qilib o'tdi, katta-katta ishlar qilib yotibdi. Bu yerda ota-onasi baxtga deydi. U yerda borgisi yo'q. Endi ota-ona ham bolasidan umidi bor-da. Ha, bu bizaga genga kiritilgan, ota-onani rozi qilish kerak. Yo, lazzaki zo'r bahsli ketadi. Azizlar, gapga qo'shiladigan, qo'shilmaydiganlar bu qaysarli bir nimani aqlini olib chiqdinglar degan ma'noda bahs ketadi. Hozir ana ku nimada Zafar aka bilan aytdingiz, siz o'zbekchani bilasizmi deb tosh otib deganlar dedi. Lazzaki Zafar aka bilan qatta Yevropadami? Yevropada? Ana qaysi nimani ruscha talqin qotdingiz, keyin o'zbekchaga o'tdinglar. Ha. Biz ruscha gap. Yo'q, o'zbekchadagi nima? Biz ruscha gaplashib ketyapmiz, bemalol mana aytganda o'zimizni
xotirjam qilib. Keyin syomka bo'layotganiga biz o'yladik, mana hozir xeytirlar keladi-da, ikkita o'zbek so'kibmi, o'zbekmisanmi, o'zbek gapirmaysan. Ular gapni ma'nosiga emas, aslida sufilarning gapi bor-ku, qo'lni ko'rsatganimda sen meni anaqa qayoqqa ko'rsatayotganimni qarashtuvniga qo'limni kimni qidiryapsan deydi-da. Ha, panjang qiyshu bunaqa bunaqa bunga qarama. Qayoqqa ko'rsatayotganini qara. Ha. A, bizda mana shu yana anaqa gapiriladi. O'shanga biz o'zbekchaga o'tib oldik. Yana mana shu masalaga qaytsak-da mana bolalar chet elga borsinmi, bormasinmi? Ya borsin, lekin kesin. Borsa, kesinmi? Yo'q. Anaqa, mana aytaylik, Satya Nadella Microsoftda 2 trillion dollarga chiqazgan hind bola Haydarobodda. Haydarobod 50-chi yillari bu bizani bir qaloq qishloqlar aytaylik, qanaqadir. Qayerdadir? Marhamat undan yaxshi eding. Marhamat undan yaxshi. Haqiqatan. O'sha 50-chi yillik Haydarobod. O'ynoqlar. O'sha yerda tug'ilib, institutga kirmasdan Deliyozni qishlog'ida shu anaqa sport bilan yaxshi shug'langaniga qolib ketib, keyin 4-kursga aqlli bo'lib magistraturaga ketdi. Magistraturaga ketdi. Microsoftga kirdi. Nima bo'lardi Hindiston kelganda? Otalasi baribir 10 yilda olamdan ketdi. Hozir bu dunyoni eng bitta katta korporatsiyalarda prezidenti 280-300 million dollar oyligi bu, yillik davomadi, ofitsialni 250-200 million oladi. Bu Amerikada tug'ilmagan bu bola shu. Kelib Hindistondan xotiniga viza berishmoqda, 1-2 yil janjal qilib oxiri Hindistondan ovoldi. Mana biz bunga havas qilyapmiz, hozir buni hayotida eshitdim. 300 million. Lekin bu bolani shu birinchi bolasi cerebralni paralich bilan tug'ildi. Cerebralni paralich, u karyera qilyapti. Uyga keladi, bolasi bilasizlar, cerebral paralich, u gapira olmaydi, kolyaskada yuradi. Har kuni ota bolasi bilan gaplasha olmaydi. Kelib programmistlar o'zi ichidan introvert bo'ladi, matematik. Ularda mehr unchalik bo'lmaydi. Mehr bo'lmaydi, u 2+2=4 bilan yashaydi-da. Bizanikilar aytadi, anaqa 3 ham 5 ham bo'lishi mumkin, hokim bu nima desa shu-da. Aki, infaktorlar 1+1=11 deb yurtdi. Keyin ularda shunaqa test bo'ladi programmistlarda. Ishga olayotganda aytadi, bola velosipedda mashinaga turtilib yiqilib qoldi, yig'layapti. Nima qilasan? Aytadi, men uni yupatib yupatib, suv berib, artib olib, yaxshimisan bolamni qilib, keyin 02-mi, 911-ga telefon qilaman. Aha, bu empatiyasi bor, mehri bor, u значит bu sotuvga borish kerak, marketingga borish kerak bola. Agar desa, pravila bo'yicha, men tegishim mumkin emas, men ishsa qilishim mumkin emas, 911-ga telefon qilaman, vrachlar keladi, keyin ular hal qiladi. Aha, bu ideal, buxgalter, programmist, shunaqa. Bu bola mana shunaqa edi, ayga. 2+2=4. Lekin shu bolasi tug'ilib, har kuni gapira olmaydi-ku, lekin otasi dunyoni bolasini ko'zi bilan ko'rgisi keladi. Harakat qiladi. Qani sen nima his qilyapsan bu dunyoda? Ular katta og'irlar bolalar. Keyin bu nima bo'ldi ichida? Empatiya tug'iladi. Ya'ni bu bolasi orqali dunyoni boshqa odamlarni ko'zi bilan imkoniyat, shunaqa bir mahorati paydo bo'ladi bu odamda. И bu o'zining ishxonasida ham eng zo'r начальник bo'ladi. Chunki boshqalar faqat u bunaqa bu eshitib, quloq solib, aha deb keyin karyera qiladi. Karyera qilib Microsoft prezidenti bo'lgandan keyin biz umuman bir mehrsiz kompaniya bo'lib qoldik. Men prezident bo'lsam, men boshqachasiga bo'laman. U Microsoft 300 milliard dollar turardi, sekin qulayotgan kompaniya edi. Kelib hamma yo'lni yo'qotdi, deydi, sabzaniyani tog'larda qilamiz. Oilaviy shavat haqida gaplashamiz, bir-biri bilan tanishamiz. Sabzaniyalarda u qashoq bir mahallalarda, taqo bavlarda, choqonlarda bu unaqa milliy, o'sha yerda qilamiz, ofislarda emas. Umuman kompaniyani kulturasini, ma'naviyatini va madaniyatini shu odam, o'g'li shunaqa bo'lganligi uchun o'zgartirib oldi.
Microsoft 2 trilyon dolarga çıktı. Onga aytishdi, agar 500 milliardga chiqarsan, hozir senga 250 million, 5 biz hozirmiz, 600 bo'lsang sen zo'rsan. U 1 milliardga chiqardi, 1.5 trilyonga chiqardi, 2 trilyonga kompaniya narxi chiqardi. Ya'ni o'sha bolasi bo'lmagandachi. Hindistondan ketmaganda. Bu yerda har doim har bir muvaffaqiyatli odamning ichida dard bor, nima unga energiya beradi? U rus tilida travma detstva deydi. Yoshligida nima bo'lgan? Nima buni shunaqasiga kim shunaqa xafa qilib qo'ygan? Nimani bu isbotlamoqchi sinfdoshlarini oldida? Bu narsani ko'plari erishib, sinfdoshlarni o'tirasiz, eng zo'rsiz sinfdoshlar ichida. Keldingiz Lexus'da, millioningiz bor. Lekin sizni o'sha paytda xafa qilib qo'ygan 3-chi sinfda. Siz o'zingiz bilasiz, buni esidan ham chiqib ketgan. Hissa qilolmaysiz-ku. U avtobus haydovchi bo'lib yuribdi. U ham baxtli. Sizda Lexus bor. Siz ham balkim baxtlisiz. Qalumda bor alamim manimi? Bu bitta qo'y. Abstrakt masalan, ko'pni olib qo'yishdi, uzib qo'yishdi, berishmadi, pulingizni olib qo'ydi, boshqa narsa qildi. Ya'ni bundan tashqari, qaysi bir pulingiz sizga qizni bermadi, anaqa yoshligingizda yoki qanaqadir oilaviy paytda ko'p odamlarni ichki nimalar bo'lgan voqealar u bilan milliarder bo'lsa ham yashab beradi. Mana shu narsa unga energiya bo'lib, men mashinaga erishaman deydi, erishib bo'lgandan keyin baribir u og'rular qoladi. Baribir qoladi. O'shanga biz aytamiz, mana bu muvaffaqiyatga erishib oldi, nimalardan, nima berdi bu duh? Mana boshqalar bunga to'xtadi. Kimgadir 10 ming dollarga oyiga yetib oldi, bo'ldi shukr deydi, yetar ekan deydi. Kimgadir 100 ming oyiga kam. Mana shu narsani bir o'ylab olsin, nimaga kam? Bu olib Amerikaga o'xshab 95% pulini universitet, tibbiyot, muzeylarga tarqatmayapti-ku. Shu yaqinda kishi zo'r gap gapirdi. Odamlar o'lim to'shigida yotayotganda o'zbekni asosiy fikri bor kimga taqsimlayman? Buni ana kuyovimga, buni merosda, bu o'g'limga, bo'lmasa qozonda taqsimlab qo'yilgan. U odam vaqti o'ylash kerak emas bu narsani. Lekin mana shu ichida haliga kimga nima tarqataman? Borlaringga 10 ming dollardan berib olibdi, kvartira berganda amin deb hammasini Amerikada universitet studiya, mana Yevropaga borsangiz grant bita olmaysiz, Angliyaga. Amerikada qancha o'zbeklar 100 ming dollar grantlarni yutyapti. Bu kim bu pulni beryapti? Amerikan davlatimi? Yo'q, bitta ham universitet davlatdan bir tiyin olinmaydi. Hammasi частный. Endowment fond hammasi. Boylarni puli. Bular berib energiyani olishni o'zgan olishdi. A biza learn and return. Biza energiyani qayerdan olamiz? Bittasini sotib olamizda o'ylaymizki, bu hozir baxt keltiradi. Xo'p, qancha mana yangi mashina effekt beradi? 2 hafta, baxtlar bir oy etilik. Hammaga ko'rsatib bo'ldingiz. Qay qildi? Do'shcho. Ichidasiz. Shunaqa odamlar bor, har yili mashina almashtiradi. Buni 20% kamga sotib, yana sotib oladi. Dafaminch. Dafam bitta uzadi. Yangi uy, yangi xotin, nima bo'lishi mumkin? Yo'q, yo'q. Baxtlar uchun. Oladi. U ham qancha anaqa? 6 oy mazza qiladi, keyin dvoynoy problema keladimi o'zi? Shunga, a vot причина nimaga to'ymayapsan sen? Nimaga bo'lishinadi? Masalan, bu ijtimoiy haqiqatdan ani Elon Musk'ga 250-30 yoshga to'lmaganida 27 yoshda, 26-27 yoshda ama 250 million dollar 10 yil oldin bu bola ishlab oldi. PayPal o'tdi uni sotib, 250 million dollari bor. Uni shunday shotga qilib qo'ysa, qancha keladi? Ashuncha. 1%ga qo'ysa, ya'ni 2%ga. Ishlata olmaydi bu pulni. Nima qildi? G'oya. Missiya bor bularda. Oliy maqsad. Tesla qilaman dedi. Hamma 250 million dollarni shunga qilib qo'ydi. Hamma analitiklar oldida aytadi, "Sen ahmoqmisan?" Buni BMW, Mercedes, Toyota, Kia, GM'lar hisoblasa, o'tda bozor yo'q. Hisoblasa, shans 10%.
10%. Pulni gumon qilasan-ku. Tuzganda hammasi maslahatchilar. To'g'ri aytyapti bu maslahatchilar. Na to'g'ri aytmayapti. 10% ahmoq bo'lib lotereyaga o'ynab. Yo'q, men baribir shuni qilaman. Nimaga bu ichki odamda oliy maqsad? Hammasini qilaman. Balkim bu ozgina atrof muhit dunyoni o'zgartirib olar. Buni qilayotgan paytda yana keldi missiya raketa qilaman. U вообще 5% shans. Hayotda chastni qilmagan, faqat davlat milliard pul ishlatib qiladigan narsa. Qilaman. Bitta raketa quladi, ikkinchisi quladi, to'rtinchisi, sakkizinchisi. Bu narsa faqat Amerikada bo'lishi mumkin. Nimaga? O'zbekistonda bir marta raketa qulasa, kelib prokuratura mahalla tuman blogiga kelib, "Arena raqasimi?" deydi. Raketa emas, dron qulasin aka. Olduvchi so'nga. 200 dollarlik dronni uchir qulating. Ha, ketdi-da. Diversiya, bu Stalin davrida. Rasman bajarana aytmaysizmi? Ha, voy. Raketaga undan ko'ra tarqatib olmaysanmi kambag'allarga pulda? Balisa qurmaysanmi? Masjid qurmaysanmi deyishadi. Senga bu anaqa xatolar qiladiqlar 250 minni ketdi. Odamlardan milliard qarz oldi. Tesla qilaman deb Tesla 5-6 yil umuman bir tin keltirmagan. Lekin ikkizda shunaqa oliy maqsad qo'ydi. Sizga ishonadiganlar bor, hammasi aksiyalarni sotib oldi. Mana hozir bu Tesla ham uchdi. Tesla haqiqatan raketa bilan uchib oldi kosmosga. Seni osmonimga olib ketaman. Qildi. Lekin bu yo'lda qancha odamlar gumon bo'ldi qilaman deb. Qurg'on. Bankrotga uchradi. Bu shunaqa bu buning baxti rus tilida shastye v deyitilnosti deydi. Baxt bu harakatda. Zavq bor-a. Jarayondan maza qiladi. Harakat jarayondan. O'tirishda emas. Bittasini sotib olib odam baxtli buni realni psixbalnoy bo'lishi mumkin. Bittasini ushlab olib zavqni unitasida oldi. Otada bazak ilerletkenler bu. Bu ne ki bu yap hareket de var. Gözetim öyle yaptılar. Anonske getirdim. Milyon de biraz buldum. Like koyun, like koyun. Arzu gayet makasanmaz. Arman bulgen bilen. Lekin zor format bol yaptı. Buna açılma geldiler lazzakan. Bu akeler, dostlar, Uzbekim domada yetiledigen. Bana demedi, tomada yetiledigen. Acayip. Lazzakan. Devam et hamız. Eğitin. Zor gayet bol yaptı. No, içimdeki davet yapan da. İçimde. Bu en zor kitablardan bittesi. Bu Fihi Mafihi, Cahaldın Rumi'nin kitabı. Bu Nafs ve Ruh kitabı. Kop o şu kitapta ne malin gen? Nafsalar. Davruş kiti etken eken. Su içkisi ki, çankak bak kaptı da. Çankak kaçan payda buldu. Bunu yak kalırsa, anava ve güşaklarla uçurken eken. O şuan şarvatını İçkisi gibi kaldı. İlk oylanıp kaldı. Bu nafsım mı? Yok, bu ben tabi ihtiyacım mı? Tabi ihtiyaç bu su. Maza kılıp. Hepsilerde, bizilerde, bazıları. Eğer de kendi bana arkasından ketse, şerbet de arkasından, bu nafs da arkasından ketken diye bulardı. Uşengi. Musa, elinden. Şu, ne ben bize tilavdım. Şu Uzbekistan'daki yaşlar, biz hani kiliyken, şu generation. Yangi avlod. Yangi avlod ko'pincha birovlarga ishingiz bo'lmasa, o'zingiz bilan, o'zi odam o'zi bilan bo'lsa, ancha vaqt ajraladi. Orzuga yetishga ham oson bo'ladi. Birinchidan o'zini orzusini topib olishga. Shuni gapirib bering, orzu qanaqa bo'lishga bir xil aytadi, aka orzuim yo'q, maqsadim yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Odam orzuni ham magazinda sotib olmaydi-ku yoki Instagramdan olib olmaydi-ku, birovni orzusini. Orzu psixologiyasini ochib beradi. Men bilmayman, o'zim anaqa sal nodonroqman bu narsada. Buni men o'ylaymanki, har bir odamni tug'ilayotganda o'zini missiyasi bor. Agarda bu 18 plus bu передача to'g'rimi? Odamda bitta nima harakat qilganda 20 millionta spermatozoid chiqadi. Ular ketdi anaqaga. Qo'yga kim birinchi? Maraga. Lekin kim birinchi ham adashib qolishi mumkin. Boshqa joyga kirib ketadi. Boshqa joyga kirib ketadi yoki boshqa yoki anaqa. Endi xitovlar bor. Lekin men chiqib turib, "Meni to'kis prosit" deydiganlar bo'ladi-ku. Vay, taqsir ko'rsatdi bu. Ushlab tug'ilib, mana shunaqa yursadi anaqa. Hamma joyga tiqilib. Ora, yarim mashina ham qo'yib ketdi ularni. Vaqt tiqilar. Yoki avtobusda keladi, men so'zim yo'q. So'zmasam bo'ladimi deydi. Biletni hammasi. Ularni tug'ilgan yerga qo'yib. Bu shunaqa bo'lib qolgan o'zi o'sha yerda. Har xil kimdir kuchlar, kimdir lekin
Şu 20 milyon tası gündem oldu ki ölüp gittim. Siz tuğlu işiniz için. Ulan hem hayvan kılmak şeydi, toy kılmak şeydi, kasmanat bulmak şeydi. Lekin hal aslında siz yutup aldınız. Yani çıkıp hani Toşken'de bana hama boylar haması bas aldı. 20 milyon tışıda hala kabahatçilik. Bana şansım yok dedi. O yüzden biz mette şansını yutup aldınız. Kireyim bana. İşte kolim var, işte ayağım var, kuzim var. Yani o yüzden otoyun evsizliği kıpoy gel. Yani demə arzusu yoxmu bunu? Amma o arzusu uşu qılınğan, bunu qıdırıb içində tapış kerak. İçində tapış üçün adam xatırjam bolış kerak. Xatırjam bolış üçün mən miyədə hani demirlər var, devlər çıxıb şeytanlar bizə gəpləri. Bu nə qısam, bu nə adamlar nə deyidi, qoşnular nə deyidi, toğalar nə deyidi, uni kim nə deyidi. Keyin bana misol miyana agar tuzilishini ko'rsak, odam anaqa. Antropologiya, biologiya tomonidan ikkita miya bor. Bittasi bu bizga uni kontrol qilmaydigan miya, nafas, yurak, oshqozon ishlash. Agar quyosh katta bo'lib qolsa, tellaymiz. Bu shunga biz uni kontrol qilmaymiz. Bu miya shunaqa ishlaydi. Agarda bir tigir chiqib qolsa, yoki bir ilon boshqa narsa chiqib qolsa, bizi avtomatım korkunçlu bo'ladi i puls havas bu nima ki bo'lgan kechqurun turamiz biz qimirladi biz bilmaymiz bu qimirlagan bu haqiqiy shermi yoki bu shamol qimirladimi no na всякий случай organizm nima qiladi adrenalinni bitta uzadi adrenalin uzgandan keyin biz ham urushga tayyormiz yo'q bu olib urushimiz kerak yo'q qochishimiz kerak lekin bu uchun o'sha nima qilingan tezda pulsni ko'tarib olgan adrenalin qilganda urushganda yoshligimizda hammamiz solishganmiz urushganmiz anaqa sezilmaydi og'riq sezilmaydi urushdan keyin seziladi mana shu narsa qarang film urushga borsa kinoteatrga qo'rqinch paydo bo'ladiku haqiqatdan biz bilamiz kinodamiz ya'ni miya uchun fizikiy xavf bormi yo'qmi farqi yo'q. Bu uydirma. Uydirma xavf. Lekin uydirma xavf bu momentda hozir bo'lsa qimirlash emas. Uydirma xavf kechpayt yotganingizda. Mana shu yoshligingizda yoki kecha 2 yil oldin kimdir sizni kidnap qilgan yoki aldagan yoki boshqasi bu eslaganingiz kelsa, xotirjam tugadi. Adrenalin. Miya bilmayapti. Bu xavf realmi? Yo bu sizni hozir eslayapsizmi? Eslab haligi narsa keladi. Adrenalin chiqadi. Nima qilasiz shu paytda kech payt? Kech payt bo'lib sportzalga yugurasizmi? Nima qilasiz? Yotasiz. Adrenalin chiqqandan keyin borib kimni uzmasangiz, qochmasangiz, zahar bo'lib kirib odamlarga kasalliklar keladi. Insult, infarkt, nima? Siqiladi. Sıkılış degan gap mana shu yerdan bo'ladi. Stres. Stres ketdi. Bu kasallik. Ikkita narsa. Yo, o'tmishdan bizani devlar yugurib kelib tepib yotadi. U 10 yil oldin bo'lgan narsa, yana 10 yil bizani kelib tepiveradi. Yo, kelajak qo'rquvi. Kelajak qo'rquvi nimadan bo'ladi? Imon sustligidan, tavakkal degan narsani sal tushunmaslikdan. Xudo meni hayotimni yaxshi ko'radi. Men uchun hamma narsa tayyorlab qo'ygan. Ya'ni arablar aytadi, la tufakkir anta mudabbir, sen fikrlama, sen uchun eng zo'r narsa qilib qo'yganmiz, harakating bilan buzib qo'yishing mumkin buni. Ko'pincha hozir xohlab. Men aytdim, 2 bir haftadan keyin sen uchun mana qasani tayyorlab qo'ydim. Ertaga odam qo'rqinchli va shoshqaloq qilib yaratilgan. Qo'rqish anaqasini to'g'rilamizda. Hozir hali yoshlarda test bo'ladi-ku. Sen hozir o'tirib mana bu shokoladni yemasang, yarim soatdan keyin ikkita shokolad beraman. Agarda hozir buni yeb qo'ysang, ikkinchi shokolad olmaysan degan test qilishgan Germaniyadan, Amerikada. Marshmallow test deydilar. Marshmallow. 10%mi bollar zefirda. 10% bollar o'zini tiyib, yarim soatdan keyin ikkita olaman ekan deb o'zini tiya oldi. 90% shunday oldi yedi. Testdan o'ta olmaydi. 20 yil bu long test deyiladi. Uzoq 10, 15, 20 yildan keyin shu bolalarni hammasini ko'tarishdi. Hozir kim?
10% juda muvaffaqiyatli odamlar, 90% o'sha ubovchik, anaqa axlanlik, taksist qilib yuribdi. O'sha payt men bugun shu testni bilgan ota-ona borib borasiga zefir bersa, bittasi sabr qilsa, ikkinchi farzandi shuna qilmasa, uni privatizatsiya qilish imkoni bormi? Mumkin, imkoniyat. Buni masalan, gapirib, tushuntirib qilsa bo'ladi-ku. Lekin buni hozir suhbat ham hech kim qilmaydi-ku. Biz просто hasil qilib qo'ygan boy bo'ladi degan gap yuramiz-da, bu unaqa baribir ma'nosini tak har xil tushunib. Но bu yerda mana shu nima demoqchiman? Kelajakda va o'tmishda o'zi bilan toshdek olib yurib, o'tmishda toshdek olib yurgan odam qanaqasiga xotirjam bo'ladi? Ya'ni qarang, qanaqa bizga qiyin. O'tmish toshlarini olib yuramiz. Hammalarini anaqasini qalovini ostida bularni ham udalayotib, hammasi uchun yashaymiz. Kelajak qo'rqinchli, kelajakka ishonmasdan hozir olib qo'ymoqchimiz. Mana hozirgi ekologiya nima bu ta'siri? Bu degani bizani tadbirkorlar, bizani sinfdoshlar, qo'shnilarimiz, atrof muhit bu boshqa sayyoradan kelib, daraxtlarni hech kim kesgani yo'q bizda. Biz kesdik. Biz shu kesganlarning mahsulotini oldik. Biz hech qachon quvilayotganda sen sementga yoki qishga anaqa qo'yganmisan, filtr qo'ymaganmisan, suv olmaymiz. Chunki hozir kerak. Boylik hozir, hamma narsa hozir. Ertangi kunga ishonch yo'q. O'zimizda. O'zimizning vatanimiz uchun, mahallamiz uchun. Buniga nima yana sabab? Mana shu o'tmish, boshqa hozir biz shikoyatda bo'lishimiz kerak. Mehmon kelyapti-ku, hozir shipirib palastayga qilib qo'yishimiz kerak-da. U yetgandan keyin yana qoqib-qoqib qo'yamiz. Hozir esimizga kelsa o'sha ham. Kelsa. Shkafni ochib duzib qo'yadi-ku hammasi. Yoshligimizda shunday ota-ona kelyapti, tez-tez qoqib qo'yishimiz kerak. Shunga mana bu savollar, bu javob yo'q bunga. Hasan aka. Balkim haqiqatda men boshqa sayyoradaman. Shunaqa lazzakam. Efirdagilarda balkim javob bor deb kommentariyada yozinglar, lazzakam. Lazzakam seni osmonimga olib ketaman degan yangicha fikrlar, think different bo'lganingiz uchun ham chaqirdik. Endi vaqtlar aka, men bugun mana birinchi marta ko'rsatildi. Mezbonlik qilyaptilar, dasturxon sohibi. Ham chiroyli suhbatda bir guvoh bo'lib turishdi. Yana bir marta alohida biz minnatdorchilik bildiramiz. Lazza akam bilan samimiy suhbatda o'tirishda hali bir nima deydi, O'zbekim development turar joy maskanida bu tasvirga olinmoqda. Bir boshqacha qanaqa taassurotlar? Taassurotlar yaxshida. Juda zo'r. Mana ko'zim turibdi. Odam qilayotganda haliga pul uchun qilganda men ko'p narsa hozir ko'rmas edik, ha? Faqat haliga mehr berib buni bir maqsad, ideya bo'lib bor. Bu alaqa mavza keltirmaydigan ideyalar, lekin mehr bilan berilgan boshqa narsa, boshqacha ta'sirlar bo'ladi-da ba'zida. Mana bu kelaman shu bugun tadbirkorlarning psixologiyasi, yuzlab odamlar u yoki bu biznesga kiradi. Farqi yo'q, uylar misoli deymiz mana. Boshqa misollar. Siz mana muvaffaqiyatli deganda puldan tashqari Zafar aka bilan ESG'mi nimadir o'xshatadi. Mas'uliyat yoki qadriyat yoki filosofiya yoki konseptlarni bir joylarni ochib beringlar. Bu ham bir orzu yoki vizualizatsiya, vizionni bir keyslarni o'zbekskiya hali osmondan ilinmasdan pastroqqa tushinglar. O'zbekskiya keyslar misolida bir yoritib bering shularni. O'zbekskiya keyslarda o'zi biz hozir qiyin etish nimaga? Xudo bizani odamimizda o'zimizga o'xshaganlarni yig'ib qo'yadi-da. To'g'rimi? O'g'il o'g'zi bilan ovqatlanadi, tramvaychi tramvaychi bilan, paxtachi uchratmasa. Rayon hokimi rayon hokimi zamlar bilan o'tiradi. Biz tadbirkorlar ham har xil. Qadriyatda yaqinlar bizni uzoq xudo 10 yil oldin yig'ib qo'ygan. To'g'ri bugun nasib qildi-da. Yig'ib qo'yganda mana keyin shu faktor chiqdi. Nimani ustida chiqdi? Kitob, bilim, tajriba, qadriyat. Tajriba, lekin qarasiz biz nima uchun bu kafechilar hayotda 10 yil ichida bir birimdan biznes qilmagan, qilganlar nima bo'lgan? Muvaffaqiyatsiz bo'lgan. Yo'q. Og'amizda biznes harakat qilib ko'rganlar ham yo'q, yani muvaffaqiyatsiz bo'ldi. Lekin chunki Xudo bizani birga kitob o'qib, bir qadriyatda boshqa niyatda yiqqan-ku. Mana shu yig'i mana aql bo'lib o'zi bu juda shans kam
12 yıl oldu mu? Hmm. 12 yıl bitti cemaa. Haz düşenbe günü yığılıp turgan buna ya. Qanaqa yana cemaa? Dabza bolni. Yo'q, O'zbekiston. Men bilmayman buni qada. Nimaga? Bizga hech qimizni egoistik tomondan anaqamiz yo'q. Manfaat qidirib kelmagan. Manfaat qidirib ketgandan chiqib ketdi. Manfaat atrofida emas. Umuman yo'q o'tdi. Qadriyat atrofida. Qadriyat atrofida. Mana shuning uchun meni atrofimda qadriyati apvillionli odamlar. Men shuning uchun bu keysni keltira olmaymanki, qadriyati boshqacha odamlar. Men ular anaqa, ularni Ularda sığmayayım, o kürükke sığmayayım. Kürükte ben, ula, bize tuğru bazı. Bilaya var ona dedi ya. Yok, o kürükke bulmayayım. Lekin, tadbir koru bolup kuplarını halkıl kurama. Ben şunu, yep duymazlar diyeyim ama şu, ödeki. Gazı var. Hayvan kolam ha. Ben mısırağım kalıyım, 1 milyonum bugandan kiyin, kup, 1 yıl, 2 milyon nima uchun kerakli degan savolga javob topolmayapti. Xo'p, kerak biz o'zimizni nazar tutar. Mana shu ammo. Mayli-da, siz nima degan bo'lasiz? 2 millionni nima qilar deb. Nima uchun olishim kerak degan ma'noda haligi. Zajev dedi. Birinchi zakaz qilish kerak-ku, u kelishi kerak. Yetadi dedi. Yana qada, mana haqiqatan nima o'ylasam, qancha harakat qilishim kerak, nima qilishim kerak, deyman. Eh, dedim. Yo'q. Mende bu yok cevap. Lekin kim gadur cevabı yok. Yine yüzde onluk yine yarı yüzde onluk. Yine iki, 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 anaqa, universitet kuru yapsam mı? Endi şunaqa deyimizde, lazaka siz ikkini çünmegenizi, yüzü barla siz hem çünamaydı, bu adamın bir milyonu mu gerek geldi? Yo, bu, bana kalın, bu, saval da bana. Bana özünü kelli bir vardı. Bakki payetlerde. Ya bana Elon Musk'em kerek o. Elon Musk'a etiyor bana uzun bana uçur. Steve Jobs'un olgenliğinde kalıyor. Bir adayı 5 milyonu barlayam, o zaman demek edin. Warren Buffett'te maşinasının uyunu kalıyor. Bunlar ne için milyar bulan anakı aylantı verdi. Bu kadar etraf kendi. Eğer de ben bugün 1 milyon dolar işlesem, bugün cheeseburger olaman. Eğer işlemesem, значит, anakı muvaffakiyetli maskun, hamburger olaman. Anakı yanıtta zor kesi yapardı dedi. Bana lazım ki kitap var oraya dedi. Yok ki bu karışlar karın, ne man etti de, karatan değil ya, Arapla, ne mala getirler la, muhtemelen belki. Ne mal ki, maç psikolojisi katta dediz, da kaza vatkalış ki ihtiyaç bular ki, amış da kadar bir etti gelir. Ede, ne kadar, zulüsle, nişi evnutri de. Ha, ne mal maç, maç psikolojisi beri maç kuzey turla, maç. Şu muafakat diye. Bazı hayat atrafımızdan mı? 10 tane ka. Hayat atrafımızdan mı? Şuna kadar bir etli insanlar var. Atrafında şuna ka. Bize de mi şuna kadar kop? O, şu kayfta. Karotki narsani mana shundan oladi-da. Lekin dalshi energiya kerak-ku. A bu energiyani oladi, beradigan narsa qidiradi. U o'yladiki, yana bitta Bugatti'ni yengisini olaman, hali energiya beradi. A Amerikada odam oladi-da, universitetga laboratoriya quradi. 4 Nobelovskiy laureat chiqadi o'tdan, u o'shanda energiya oladi. Mana bizani bu kafeda Rockefeller da anaqasini hayotini aytib berishdi-ku. 50 yoshgacha bu odam hammasini nima deydi? Qaqshatib, faqat eng boy bo'laman deb, eng boy bo'lgandan keyin uni davlat qilaman deb yana ham boy qilib. Biz paytda men 7 yosh bo'lgandan keyin keldi, universitet keldi, boy ekansiz, aka mana shu universitetga yordam bering deganda yordam tavon-tavosh qilasan. U biznesmenga qarab o'zini tajribasidan kelib grant lavdi shu ixtiro qilgan odam. Grant lav qilib bu kemanga samanga isbotlab ber, masanga berman 100 million dollar, 10 million dollar nima keltiradi bu hayotga, odamlarga. Konkurs qilgandan keyin eng ko'p Nobelovskiy laureatlarni shu Rockefeller keldi. Tibbiyotdan qancha million-million odamlarni hayotini saqlab qolgan meditsinadan eng katta ixtirolarni Rockefellerda puliga qilingan-ku. Eng katta muzeylar, fondlar Rockefeller fonddan qilingan. Endi boshqalar buni kutmasdan hayot davrida mana Bill Gates ham, qo'ya hammasi 90% pulini hayotiy davrida uje taqsimlab bo'lgan bu muzeylar, nimalarga, fondlarga va bular o'tdan bu qarang, jamoatni qadriyati sen nima qilding jamoatga? Nima jamiyatga, atrofga nima qilding bilan faxrlanib, energiya olib, obro'sini ko'tarib yuradi. Ya'ni Lamborghini ham bilanmas de faqat. Lekin o'sha aqishda qora tanlilar qashqoqlikdan chiqib olganlar, hani ashli aytadiganlar bor, ular ham haligi uy Lamborghinilar o'tdi unaqa.
qaysi qadriyat baribir shu. Lekin mana shu qilganlar baribir juqut bo'ladi-da ular-a. Ularda ham qanaqadir nimasi bor. Sizi bozdiz bularda. Biz aytmayapti. Anga bu yoqqa pul berib qaytardi degan 100 barobar ko'p o'yatgandi, biz bilmaymiz-a buni faqat. Deb o'ylashimiz mumkin. Shunga biz sal falsafiy odamman. Haliga qarab poli muvaffaqiyatga deganda nimaga qaytsak, qiyinchiliklarga Usmon Karimov davrida nimalar bo'lmaganmiz. Setri shart emas edi. Nimalar bo'lmagan. Eting bir eting. Ma anuki nima qatga bordik Ozarbayjonga. Lazakami shu erimi bilmayman, bir qalqqa soldi, bir 20 ta tutdagi nimalarni qildim. Bitta joy savolim bor. Shu hayotimda 2 yil umrim bor, hali beri efirga chiqmaydi. Shu qora davrim bor, bir qora nuqta nimadir, davri qaysidir elementlarni bilsam bir oching. Yo, bu bu narsa bo'lmasa, men hozirdaqa lazim bo'lmasdim. O'sha menga qiziqdi. Ne bilan ishlar ishlamaqlar. Yo, ota-onam dilni qira qilib qo'ygan, yo, o'zi-o'zidan ko'yin to'lmaydigan ish bo'lgan, yo, nimadir bo'lganda o'sha ish ispavet bo'ladi. 18 yoshda nimaga armiyaga olib ketishadi 18 yoshda? 17 da emas, 21 da emas. Siz bilasizmi? Nimaga 18 da olib ketadi? 18 bo'ladi energiya. Siz 18 yoshli o'g'lingiz bormi? Endi kiradim. Endi 18 ga. Lekin hozir ahamiyat beryapsizmi anaqada o'zgarish nimasida 16 17 18 ga borganda 18 yosh hali uylanmagan bolasi anaqasi yo'q xotini yo'q hali anaqa yarimi hali sevgi muhabbatga ham bo'lmagan lekin buni yaxshi ko'rib qolmagan hali u ota-ona 18 ga kirayotgan paytda avtoritet emas endi bizda xo'p deb ajon deb turadi lekin siz bilasiz, shu miyasida nima yoziladi bu bolalar. O'zim o'zimman. O'zim o'zimman deydi. Gapirganda qachon ovozi o'chayotgan deydi bu anaqa. 18 yoshda hayot bu bolalar uchun vashi anaqa ikkinchi o'r bo'lgan. Endi evolyutsionerlar borib Alloh Akbar deb o'zini anaqaga tanklar tagiga tashlaydigan, yoki masalan postlaydigan jihod qiladi o'zicha nima deydi miya ahmoqgarchiligida in avjiga 18 yosh hech narsasi yo'q necha tila bolasi yo'q xotini yo'q muhabbati yo'q ota-ona anaqa cho'mgidi hayotda uchinchi avtoritetlik emas opasniy moment o'sha paytda davlat aqlli qiladi 18 yoshda energiya kepib bor deydi armiyaga ajimani qiladi ertalab ketdi kombat uzadi boshqa narsa qiladi ну urush ham bo'lib qolsa ketdi o'sha paytda Солдат за Сталина, за Родину, дейді. Я ватан, я братан. Да, башқасы отырады окопыда, дейді. Жеттен аяқ шықырып атты, дейді. Ура, кетірады. Шенге, 18 жаш, ма мәктепті бітірген ма. Дадам кандидат наук, Уйда Волга, институт директора. Я өзім ақылды қысабыла барған ма. Шөп айтты. Yaxshi nima deydi bobolarda o'sha duosi bormi normal 20-larda joyiga keltirib qo'yishgan mani keyin anaqa sevgi muhabbat paydo bo'ldi и anaqa boshqa narsa bilan oldim joyiga kelib oldim но baribir nimani eslaganda bir kuni jumadan chiqyapman bu paytda masjidlarda ikki etaj bo'lsa ikkinchi etajda yarmi to'lardi faqat bu taxminan bu 15-16-17 yil oldin ya'ni plan qilishardida masjidga ko'proq boradigan bolalarni ham olib ketib uzib nimalarni yozdirib nimaga jaslikka tiqib olardi juda kam bo'lardi ko'chalarda yo'q masjidni ichi to'lmas edi 2000-yillar o'sha anaqa postlashdan 2-3 yildan keyinda siz 24 yosh bo'lgan ekansiz 18 emas yo'q yo'q man 18 boshqa narsa man hozir boshqa narsani aytaman 24 emas man taxminan shu 27-28 yoshlarimda bu 2000dan keyingi jumadan imom do'stimida anchadan beri o'tiribmiz u menga havas qilyapti men unga havas qilyapman u aytadi mana nima qilsang barakali bo'lasan bitta qilsang ikki bo'ladi bunaqa qilsang xudo seni yaxshi ko'radi yoshligingdan yaxshi ko'radi men mana bu yerda imomlik qilib o'tiribman non anaqa nonga muhtoj bo'lib
odam kelmaydi de masjidga ular avvaliga levisi ham yo'q de ular bechora bolalarni umuman oylik faqat a u bola nega pul qilmasdi o'tirib birimizga aytdim men senga havas qilaman men ashi senga o'xshab ertaga kechgacha ibodatda bo'lsam baribir qorin boshini bo'lmayapsan-ku non kelib turibdi-ku senga deyim chiqib ketdim chiqishimda bitta mashina keldi-da Nazlijon deyishdi kompyuter ishchisiz-ku keling bitta maslahatli ish bor shunday o'tirsam taq bitta odamni keldi tik anaqaga naushnik qo'yishdi-da nima birinchi xayol keldi bilasizmi Vahobiy o'zim ham unaqa qilmasman blizka yo'q lekin eshitamiz bu voqea vodiyda bo'lyaptimi toshkentda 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 atrof qaysi masjidda yalang'och masjidda viskovodniyda endi shunaqa ichimda anaqa xavf chunki kelib turardim hech kim o'qimas edi shu imomlar ko'p bahslashardik kimdir yozib oldida ko'p savol bergan bo'ladimi uyimda hozir obisk revolver granat anaga listovkada yo'q o'zi hech narsa yo'q endi shunaqa plan bo'yicha ketdim dedimda shunday anaqa shu payt и ketyapman snbga menga qarasam anaqa boshqa отдел haligi u qaysi отделni ham bilaman xudoga shukur deyman bo'lmasa hozir o'zi tushunyapman man hozir qamalib ketaman boshqa narsa xudoga shukur xudoga shukur deb yo'q unaqa emas ekandim haligi keladi do'ppaslaydi boshqa narsa qiladi tubaga anaga naushnik qilib olib man вообще ни при чем man bilaman bu endi ichimda man nima o'ylayapman haligi boshqasi keldi nima qilib gaplashib man o'sha tushundim chiqmayman bu SNBdan hozir endi ota onam nima bo'ladi deb o'ylaysizda u yerda uyda kichkina bola xotin hech kimga gapirolmaysiz ham aytolmaysiz nima bo'layotganingizni ketdi podvalga uch kun to'rt kun ko'zim kechishni boshladi anaqada nervdan o'sha yerda shunaqa ibodat qilib nima qilyapman yonimda haligi Vahobiy boshqasi bo'yicha ham bolalar ketuvdi haligilardan manaqa esingda bormi anaqa oyatlar manga yozib ber mana shularni yodlab o'tiraman deb o'tiribman steditel chaqirib sen boshqa tomondan o'tiribsan seni Vahobiy qilib qo'rsatib qolamiz deydi nima qilib yuribsan u yerda anaqa ertalabgacha namozdasan deydi men aytdim o'rtoq leytenant meni bu yerdan chiqasa deb yo'q men do'stim bilan suhbat qilib o'tiribman qaysi do'sting bilan Alloh bilan qutqar meni deb gaplashyapman qalban sen meni bu yerdan chiqazolmaysanku san kimsan sen deb chiqasizda u chiqazadi kulib nima qilib o'n kunda keyin man o'sha tushundim bir yilga ketdim shekilli ko'z ko'rmayapti erta manga qog'oz ber dedim man ukamga xat yozaveray dedim ukamga endi yozyapman bolalarimga ota bo'lgan mana bunaqa o'n kun shunaqa napryakda edim yig'lamaganman o'sha paytda yozyapman ko'z yosh tushyapti xat uyda turdi haligini o'qisam hali ham anaqada ko'z yosh tushgan anaqa yozyapman ketgan ichimda xudoyim dedim o'zingga topshirdim buyog'iga kirib hayron qilib bo'ldi anaqa narsalaringizni oling bo'shsiz deydi nimaga san bilmayman вообще anaqa bu yerda bunaqa bo'lmaydi dedi ketdimi bular endi nohaq qamab qo'yishi mumkin emasu ular xato nima deydi ular shunaqa hech qachon xato qilmaydiganku chiqasizmi bo'ldi ketdida ты оказался не в то время не в том месте до свидания chiqsam ko'z minus o'n to'rt minus o'n besh больницада yotibman bir o'n kunda больницада yotibman ayam yig'laydi qar kuni ko'zimga ikkitadan ukol qilishadi ko'z ketyapti aytyapti tuvaletga bu bola borsa milli qilsa taq ko'z anaqa chiqib ketishi mumkin deydi hozir o'shanda operatsiya man aytdim yo'q operatsiya qilmayman dedim men dedim bilaman dedim o'zim qayerga borishimni ketdim tog'larga u yoqqa bordim bu yoqqa bordim dervish bo'ldim dervish bo'ldim o'sha paytda odamlar topib nimalar bilan har xil texnikalar bilan bu unaqa tarqalmagan tariqatga oid anaqalar bilan ikki oydan kelyapman minus besh minus olti anaqa miyani самый главный anaqani
Hatta uşa nafsa dünya qarashim, xudogim hayotimga munosabat, atrof umuman shunaqa o'zgartirdi. 1-2 yilda qayin. Bu bo'lmaganda sinovlar. Ha, hali 10 kun, 10-chi kun bo'ldi. Hayot to'yib tugadi deysiz-a? Bo'ldi, ana ketdim 1 yilga. O'tda hozir dadam infarkt bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Hayot tugadi deb o'ylaysiz-da? Mana shunaqa hayot tugadi degan paytlarda ichida bo'lishi mumkin emas. Men anaqa yoshligimni yetishganim, men xudoning do'stiman. Meni qoldirmaydi. Hamma narsa bo'ldi. Shunaqa bo'lsinmi? İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Devamga o'zingizga yetasiz. Xudo hamma narsani beradi, oladi. Allohga qoldirasiz. Bo'ldi. Shu paytda chuda bo'yis qo'y. Chaqirib chiqazib olishdi. Keyin shunaqa ilmlarni oldim. Oddiy odamlar bu nimalarga shu odamlardan uchratib boshqa narsalar bo'lib uni bo'lib Moskvaga ketdim. Moskvada yana shunaqa bilimlarni oldim. Nimaga ketdim? Xapama, pul yo'q. Haligilarni kasovdan hamma pulam yo'qolib qoldi. Bitta yo'q, bitta biletga pul bor Moskvaga. Abratni yo'q pul. One way ticket degan ashlar bor. One way ticket la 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 qilib Moskvaga borib, cho'ntagimda $50. 2 kun, 3 kunga hayot o'rtoqlarimda turaman. Ularni ovqatini yeyman. U faqat shu anaqa transportga ko'chada sabitsedimaniga boraman, familiya Adhamovmi, bizda o'zbek tojiklardan olmaymiz deydi, hammasi 5-6tasi trubkani qo'yadi. Kasal bo'lib qoldim, 39 gradus, ichi mana shunaqa suvlar buzib yotibdi, sabitsedimaniga yuribman. Oxiri, og'aynimga aytdim, agar hozir bu ishni topolmasam, qarz berib turasan, o'sha kompyuterchi emas, oddiy qovoqulmi, hali stoykaga mavzikor bo'lib ketaman dedim. Qaytmayman dedim O'zbekistonga. Xapaman chunki, men chunki niza shto, o'zi qiynashdi. Surish kerak bo'lgan ekanda shu payt. Suvdik. Surish kerak bo'lib, amallarni ham qilgan ekansiz-da. Keyin oxirgi ishxonada bordim, kech qolib, kasalman, turibman, shunday qushdan pashta ketib qoldim. Kimdir qilib prezident aytibdi. Abedgacha hammasi hech kim yoqmadi. Kimdir bormi ishga keladiganlar yana shu anaqaga mansabga. Aytdi, bola O'zbekistondan faqat desa, olib kir dedi. Kirsam Rossiyada. Rossiyada kasal, ali sharfda anaqa qarasam u ham cha ahvoli chataq, anaqa bilan o't bilan o'tiribdi, choy ichib. Ikkalamiz kasalmiz. Savol beradi, men javob beraman, savol beradi. Sen yoqding deydi, davay dedi, kel dedi. Nol bilan kelgan bo'laman, $2000 oylik mana ketdi senga Rostovga bilet olib berdi, bor dedi, ishladi dedi. Qaysi kompaniya? Rossiyada bitta MB degan kompaniyada. Noqa. 2-3 kun o'tib turgan bilet olib beramiz, ketdi Rostovga bilet olib ishlaysan. 2000 u 12-14 yilmi oldin oylik. Ishladim 6 oy. Bo'ldi dedim, men o'tib Rossiyada qoldim dedim. O'zbekistonga qaytmayman. Telefon qildim, xotinim bolamga bir kechir. Rostovga kelasizlar, mani bu yerda anaqa ketyapti. Ketmoqchi yapti. Endi shunaqa desam, ukam telefon qilib, senga anaqa SNB qidiryapti deydi. Voy, nima bo'ldi ekan? Ha, o'sha paytda, shu 10 kun, bir narsada seni aybdor qilish kerak edi, baribir anaqa bir 6 oy anaqa udo qilib qo'yish kerak edi. Aytdim, kelib sud bo'ladi, ketasan deydi yana. Shef ketyapman, men O'zbekistonga borib kelyapsam. Endi qamalib kelishim kerak edi. Yo, qamalsan endi nima edi, sud bo'ladi. Sen dedi, konkurent sotib olyapti, aldayapsan dedi. Men senga ko'proq pul beraman, qol dedi. Yo, haqiqatda mana dedim, qidiryapti ekan. Hozir boraman, pul beraman, qaytib kelaman dedim. To'plab qo'yganman. Rasxod yo'q. Keldim. Sirk boshlandi-da. 2 oy uzi bo'ldi, o'tdi, ish uxladi. Chiqdi bo'ldi dedim anaqa. Sen bu yerda nima deydi? Uslovni qaytadan ishlashing kerak, 6 oy oyligidan 25% berasan. Ketish mumkin emas. Ha. Haligi nima qilibman? 1-2 milliardga davlatni o'marishda yordam berdingiz, 140 ming so'm foyda qilibman. 140 ming so'm. Sud bo'lmadi, sudmas. Keyin
o'tdi prokurorlar tanishib, ularga kompyuter yig'ib berib, o'tda ham pul ishlab oldim. Sud bo'layotgan paytda, "Sen kompyuterchimisan, ha? Yaxshi edi-da." Fahazeni Brahma soldati shvenga degan bo'ladi, Lazzat Hamfedov istorasi. Endi nima deyman, har bir narsada plus minus bor. Hikmat bor, deng. Lekin minus bo'layotgan paytda plusni ko'rib olish san'at. Maqolat ekan-da, yoki bir san'at, yoki bu ichki bu anaqa. Bir men har doim plusni qidirishda nimasini ham texnikasini beraman. Limondan limonad qilish. Haligi nima qiladi, chaqiradi, prokuror men o'zi qamash kerak meni sudya. Odamni sen suv kompyuterlar zo'rini yig'ib kelasan, shunday pul tashadi, bozorda yig'ib keldi. Borib haligini jo'sini 200 dollar ishlab oldim. Qo'shnisi keldi, uh dedi, zo'r kompyuter kim qilsa ham bo'ladi. Men har kuni sudga qatnayapman. O'zi anaqa ayblovchiman. Ayblanuvchi. Prokuror sudyalarga kompyuter yig'ib, shunday 1-2 ming dollar ishlab oldim. Nima qilib chiqdim endi haligi 6 oy qattiq ishlashim kerak. Soft skill. Film ochib oldim. Ana, Laz International. Film ochib olib, direktor bo'lib, programmalar qilish, nima qilib, bo'ldi, demak, qop ketibman 6 oy. Mana shu keyin firma qilib ishlab bu firmani ichida bir obro' va reputatsiya ishimi zo'r qilib, oxiri mana SAP kelib, boshqa odamlar sotib oldi, u qildi. Oxiri kelib SAP nech pul bersam sotib olib, mana bu yoqqa olib bordi. Bu narsa har doim bilish kerakki, bir narsa bo'lyaptimi? Albatta sizni Xudo yaxshi ko'radi. Bu sizga bir sinov beryapti. Qani tekshiryapti. Siz shukr qila olasizmi? Chida olasizmi? Ertaga sizga katta bir mas'uliyatli ish berganda siz normal bo'lasizmi yo anaqa qilasiz? Bu sinov. Sinovdan o'tdimi? Dalsha hali o'yinda level bo'ladi-ku. Bundan o'tsangiz mana anaqa muvaffaqiyatli. Bu hamma narsa hech qachon xabarlarda ham hikmat bor. Har doim любой narsada yo sizni tarbiyalayapti, yo bir narsadan ogohlantiryapti. Buni faqat o'qib oling. Yo Alloh biladi. Faqat yaxshi ko'rib qiladi-da. Buni tushunmaganlar shu noliydi, yig'liydi. Faqat nolishga kim nolish kerak? Mana men hozir borib, agarda ichki kasalliklarimni qo'ysam, invalidni olishim kerak. Real invalidni. Endi pravani aytvering. Pravani aytvering, prava o'qimaydi, onam nima qilganlar, invalid olishing kerak, ochki ko'zing ko'rmaydi. Ha, pravaga ham, sportga ham. Taekvondoga bormoqchiman, yo'q, mumkin emas. Baribir odam nolimasdan qiladi, harakat qiladi. Mana shu aytdimi, baxt bu harakatda bo'ladi. Siz boshqa so'zni ishlatdingiz. Jarayon. Nima demas? Rezultat emas, natijada emas. Bu natija edi kratkosrочный. Вечный. Bu yo'ldan bu yo'lgacha manzilda mazmun. Shu o'sha orzu havasam qanaqa bo'lish kerak? Qo'shnidaqa mashina. Qo'shningda nima ishing bor? Senga Xudo boshqa narsa tayyorlab qo'ygan u. Gagarin mashina olish uchun, pobedani olish uchun kosmosga uchmagan u. Qanaqa odam nima bilan yashaydi? Ichki o'sha men aytgandaqa bo'lmaychi bo'lmasa, o'tmishni ko'p ko'rlamasa o'zida, hamma yoni kechirib qo'ysa, Xudo sizni yuz gudohlaringiz uchun nechi marta jazolash kerak edi. Rahmon va Rahim sifati bilan yashab yuribsiz. To'g'rimi? Nimaga siz boshqalarga shunaqa jazo berishga shunaqa shoshilasizlar? Yoki kimgadir qasosini olaman, boshqa narsa juda qachon dakazat. Qanaqa yo'ldan ketib qolyapti. Mana sizga Xudo tayyorlab qo'ygan, siz kech payt biasan ko'rib qolib, hasad qilib, o'zingiz baribir havas deyiladi, lekin bunaqa qilishim kerak, bunaqa qilishim kerak deb applikat chiqib ketyapsiz. Основной Xudo qo'l solib qo'ygan nimadan? Aziz aka, osh kelyapti, osh. Shuni chakaga mo'chadi. Bu ham realityda, aka. Hammasi pachest nimada? Maza qilib osh kelguncha Lazza akam suhbatlarni oldik, endi osh jarayonlarini olaveringlar, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Bir maza qilaylik. Asrni tafsir qilyapti. Qani mana osh keldi, qani mana. Voh, voh, voh. Voh, voh, voh. Mana Lazza akam maxsus. Baxtiyor akamdan, mana jamoalardan maxsus. Zo'rman, dahshatman. Mehr muhabbatingizlar. U nima deydi buni otini?
Bellissimo, dedim. Menga befarq qaramadi. Oho. Mehr qolur, muhabbat qolur. Azizlar, bu impaktda birinchi marta osh ustida bir samimiy suhbat bilan qadrdonlar bilan namoyish hamkori, ko'rsatuv hamkori, loyiha hamkori O'zbekim Development. Qani marhamat. Yoqimli ishlar qani olinglar. Hurmat yoqsa kommentariyalarda yozinglar. Nima yoqsa yoqdi desanglar, keyin ko'rsatuv kim chaqirdi, uni ham izohlarda yozinglar. Tashakkur. Kimni oshga chaqirishimizni tavsiya qilsanglar, mana xudo xolasa. 50 minta ko'rsatuv bo'lsa, keyin prosmotrimizni keyingi syomkani olamiz, o'xshaydi. Bo'ldi, gapi. Yaxshi komment qilinglar, qaysi qani olinglar. Qani bismillah. Lazaga boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Orzuga yetma qasammas. Arman bulgan bilan manzilga yetma. Agarda inson mana aytadi. Buyuk ustozlar qanaqa deganda esa Yosin Taborak deyishadi, tam. Xo'p, mana Taborakda o'zi birinchi oyati odamda mulkga nisbatan munosabatni to'liq qo'yish kerak. Taborakallazi biyadihil mulk. Hech narsa meniki emas. Hamma narsa vremenni berib qo'yilgan. Mana do'stingiz kelib ketdi bir yilga. Maşina uyda qarab turing, mana bu yerda yashab, mashinani mining, deydi, tashab ketasiz sizga. 1-2 yil mazza qilasiz, keyin do'st keladi, qaytadi deydi. Odam nimagadir jahli chiqmaydi. Mazza, xudoga shukr, senga rahmat deydi, mazza qildim, yashadim, mashinani ham qildim, rahmat-a deydi, berib qo'yadi. Negadir mashinangizni tortib o'tayotgan paytda xudo odam shunday ushlab oldi, meniki deydi. Nimaga seniki? Senga berib turdim-ku mingani. Senga bolani berib turdim, xotin berib turdim, uy berib turdim, mulk, pul berib turdim. Olib mana taqsimlayotganda o'zing taqsimlamading, meniki deb olding, boshqasiga berib turmoqchi bo'ldim. Qarang. Odam nima qiladi? Meniki deb tinni tashladi. Nolidi, nima qiladi? Yosh bolaga o'xshab. Qo'ldan ketsa, yo'q. Jon tortasiz yig'laganda. Mana ikkinchi oyatni olaylik. Hammasi aytadi, Baqara surasining oxirgi Aman Rasulini yodlash kerak deydi. Yodlash kerak emas, tushunish kerak. Laganlarni berib yuboramiz shogirdlar. Odamlar duo qiladi-ku. Orzu havaslarini Xudoga aytadi. Talab qil, buni ber, buni ber, buni ber, buni ber deydi. O'sha men aytdim-ku, odamlar bir oyatlarni yodlaganda ma'nosiga qarab edi. Aman Rasulini oyatida La yukallifullohu nafsan usaha laka masbat va alayka maktasabat va banatu ham izinlat to'xtalanadi deyiladi. Вотта этодаги Худо менга не дай мне ношу, которую я не могу носить. Өзүм көтөрө ала деген. Көтөрө алмайдыган нарсаны менге бермеген деп этилди. Мени жашлыгымдан мана şu аятты эртелеп 2 мәрте şu бомдотта игеч пайт хуфтонда укышка бум өзгөртүп койган. Маносын мен ошону кетемен. Бир нерсе менде болмаса, мана şu аятлардын нимасыдан бермегениге шүкүр хам deyman ekanda, buna ko'tarolmaydigan deganda nima? Kibrni ko'tarolmasligimiz mumkin, odam o'zini yo'qotib qo'yadi, katta pul bo'lib qolib, katta gunohlarga
ketishi mumkin. Shayton zinatlab qo'yadi-ku odamni anaqa harakatlarini. To'g'ri tushuntiraveradi, nimaga u prav. To'g'ri tushuntiraveradi. Bu tezlar argumentlarga moslab oladi. Xafda odam o'ziga bahona topadi-ku, masalan, xaxlo qism qiz bo'lsal ochiq yursa, nimaga unaqa yursan? Siz men ko'chani zinatlab anaqa qilib qo'yaman, anaqa lampochka o'xshab yoritib beraman deydi. Bahonasi bor-da. Bahonasi bor hamma narsani. Men aytdim, life hack bir ikkita beraman odamni anaqa fikrlar aytganda, xalq bemani fikrlamasdan to'g'ri qilib qo'yish. Odam siqilsa, misol misib siqilyapti, shu to'si anaqa ketyapti, ventilyatorga o'xshab har xil bemani anaqa qanaqadir fikrlar o'tmishdan anaqa olib dushga kirib, sovuq suvni tagida bir cho'milsangiz, sovuq suv olayotganda odam anaqa hammasi jipslatib anaqa harakat qiladi, shu sovuqqa qarshilikka urushadi. Fikri ham hammasi ham. Hammasi anaqa ketib qoladi ana fikrlar. Muzdek suvga kirishdi. Muzdek suvda anaqa u totalni vnimaniye bitta narsada, haligi sovuq suvni his qilib, unga qarshilik qilib, ozgina sovuq suvni oldingiz, keyin avtonasiz, keyin yana ozgina anaqa uviladi. Bu paytda har xil bema'ni orzular, o'tmishdan narsalar yoki bir narsa ketadi. Boshqa bir tabiatga bunday chiqqanda qanaqa qilib bu nafsni aplikat qiladigan bir mashqlar. Tavsiyalar, ha? Ha. Odam o'tirganda ko'z bilan 5 ta narsani topish kerak. Atrofida nimaki uni lol qoldiradigan, mazza qiladigan. Tafakkur. 20 ta bulut ketyapti, bittasi bir narsaga o'xshab qoldi. Tuyaga, sichqongami, yo'q, umuman chiroyli. O'shani biz mazza qilib qaraysiz. Bir. Ikkinchisi bir o'simlik. Uchinchisi qush uchib ketyapti. Unga shu nimatni qaysi 5 ta narsa ko'zdan topasiz? Fokus. Fokus. Bunga siz zanetsiz, 5 ta narsani topdingiz. Undan keyin 4 ta istochnik zvuki, tovush qidirasiz. Vodopad, shamol, chumchuqlarni chuvillashi. Har birida 1-2 minut fokusda bo'lasiz. Qaraysiz. Ko'zda fokusi, quloq. Undan keyin 3 ta narsani ushlashga harakat qilasiz. O'zingiz ushlab olishingiz mumkin. Tosh, o't, suv. O'shani ushlab olib mazza qilishga harakat qilasiz. Bu ham bir ne'mat. Odamlar bor buni ushlay olmaydi, ko'ra olmaydi, eshita olmaydi, eshitib mazza qilasiz. 3 ta narsadan keyin 2 ta hitni qidirasiz. Har bir agarda fokus bo'lsa, hitni ham topasiz. Mana shu narsa bir 10-15 minut bo'ladi. Bu odamga shukrchilikni olib keladi va yana xotirjamlikni beradi. Bu oddiy bir meditatsiyani bir uslublari. Qalb xotirjamligida. O'shanda bemalol siz o'zingiz bilan, qalbingiz bilan gaplashishingiz mumkin. Bular hammasi ketadi boshqa narsalar. Mana shu har xil mashqlar odamga yordam beradi. Masalan, bizga nimaga siz aytasiz, situatsiya nemeniyaysa, meniyaysa отношения. Holat o'zgarmaydi munosabat. Biz restoranga borayotganda men aytdim, lazzaki biz sizdan boramiz deyishdi. Men aytdim, bu qimmat restoran, chidaysizlarmi dedim. Chidaymiz dedi. Necha pul ekan dedim. Aytdi, $200 kishi boshiga dedim. Bosilaring ketdi, ko'p yemay yeymiz. Halol joy. $200-$250 bo'lsa borasizlarmi? Ne o'ylanib qolishdi? Boramiz dedi. Shu один раз живем ketdi dedi. Tayyorlab qo'ydingizlar. Tayyorlab qo'ydim, $250 to'laysizlar dedim. Borib haligi go'shtni ko'p deb qo'ygan halol ana ko'p yemaydi. Haligini yeyapti. Endi odam biladiki $250 to'lashini. Mazza qilib yeyapti deng. Haligi nima qidiradi? Mana qovunda oddiy qovun. Men sizga aytsam, mana shu qovun $500 desam qidirasiz-da tamizlariga. Buni ta'm qilib, nima yegan? Qiz qiling, qiz qiling, qojakam. Keyin oxiri zavq oling. Yeyishda odam vnimatelniy deydi, to'g'rimi? Keyin shot olib keldi.
ne çöle geldi işte. O da da tayyor. 250'den çıkardı. Ay, hemen anaka, ya şu aitkenimde 250 çıkıptı etsem. Bu oldu dedi işte, buluşamız dedim. Ayettim, o bir şey 250 dolar eken. Şimdi başkaça adam... Resepteyle başkaça kutu bu geldi. Şükürden başkaça bulardı, hali gene aslaki. İçki anaka. Ne mi oldu fakat? Aşıdani ya. Münasebat. Virtual münasebat. Şimdi anaka, atraf muhut virtual nafsabla boy. Bize buluşumuz gibi bu adli nafsadan mazak kılalma yapmış demek ki. Nalıklı bir gelip koyuş gerek kimdir? Bu kim 5 dolar mı 500 dolar mı? Demek ki 500 yazıp koysa siz bundan köp mazak lazım. Bu jeft ve marketing. Yok hakikaten bu noyop nafsa mı başka? 500 verip kayıp kılası bu keserlik ki bu apriliyomet olur mu? Bana sonra Uniqlo'nu yaşık olur mu? Bunun yazılmıyor iş nasıl? 10 dolar, 15 dolar. Kim olsa 50 bölüş mümkün. Cana kadar mı bulsa yok adı, brandlardan bulsa yok adı. İkilerimiz gibi. Sıra bir gün başlarına giyip yürüp bezek. No, şuna kadar sumkiler var mı? 15 bin dolar duradı. Bana şu nafsaniyatla adam bozu işler gerekiyor buna sana. Peki, Ali. Yaşına sağlık ben zavuk olası. Matiste yürüme yapsa, lazıka bundan hem gafasıyla da yaraşaldı. Yakşı yomandı, o dizgi yoktu mu, yok bronu anakası ki ne makul yapsın mı? BMW omiymen düz, aldı su. Metçi ben mi? Kuda verdi. Kuda verdi dedi. O makçum nasıl değil mi? Eti vereyim. Zoraydı makinasını, zıt, zakas koydum. Bu 50-60 bin dolar olsa bu yeterdi de şu bize gibi makina. Hani Kuda'da zor makinaları çıkıp koyduğum, o zaman. Bu dünya bu tarla bir ay hemme yoğunu YouTube'da kurup kurup bu oldu ben tarladım. Hemme yoğunu bilemem. Yola koyardım, Mercedes BMW'leri kurdum. Mercedes kımmet egen. BMW yoktu ki zor egen pulu çakı yaptı da. 120 bin gen, bana maşını alalım mı? Dip, startup'ım var, unumak'ım var, borlarım ıttı okuydu. Yok dedim. Karacatlarım vardı. No içinde adam havası koyardı ki maşayan bu olsa zor bulardı deyip koydum. Kim bu köyde oturup biz. Nasıl ki maşını aldıyız mı? Ha, yok hala. Kıtaydaki ne kadar makul adam. BMW içiysem kımmatı koyarken de. Yoktu mu? Yoktu. Yokken bu olsa. Kendi. Kaçı bu yüz var? 50-60 bin. Bu taşıyın. Koyanını. O da sen. Bevarası mı? Kuduk olası. Ha, iyi utken nakıdan yine minus kalıp bir yetken payette mendim ayında. Kuduk onu kalkıda gel. Bir yetken payette yok omiyim an. De bakılamam mı? Ezgete oluyor. Kulamam mı? Cevap uya bu değil de. Ben size ki Özbek'imde 260 kvadratlık uyma var. Verin elimi. Bir hasta kokan iki kaptada. İki kaptada. Kulam verip tuttu. İki kaptada bir hasta. Kulunu kaydalamadım. Olup buldu uyum hal buldu. Ben yılıp ben mazda kılıp. Kıynalın değil. Kasmitoluk böyle. Kasmitoluk böyle. Mazda kılıp. BMW yaxşı maşını. Güdəyəm yaxşı maşını BMW. Elektri BMW? Elektri AX40. Yaşı qoyu anaqa, sizdiki bolsa, sizdi yetib alıb, məcburan bəribir. Ha, məcbur məndən balanpas qıladığandanmı? Ha. Yengi çıxdı qo şu maşını. 30 da kolonkalı, subwooferlər anaqada, sidinəki kiritilgan. Bu iç kaysa BMW'de naka kivitlemeyen değil mi? Naka 5 de sen bufer. Bunun 40'ı bari değil, 50'i bari. Ha, farkı fakat batarya ile skorusudur. Başka ise skorusudur, kapitali gidemez. 100 km'de bu 6'yı turda, nereki turu 6'da. 2 sekundada 20 bin ahma bağımlı oluyordu. Maşını zor eken, bizi aldık, bir yakınlarımızı op geldi. Burcu'da oturduk, akara bana. Başına kısa, ben etfen 10 balan pası bu. Yeni 40 gün yapaydı. Başına kısa 10 balan. 40 gün yapaydı. Yok, ben bize 6 gün yapaydı. 6 gün yapaydı. Rahmatla gelmek gelmesin. Yengiler fazla kaması geldi. Yani müzik almam nakıladı. Ha, şuna kadar şuna kadar. O anımıza gittim ki, ben karagen dedim. Daha kısa hayran kaldı. Yapke 10 ağızı pas, bir yakı kısa otu attı. Demeyin, ne dedi, ana kadar radyodan demek ki, alışı kanakı bu olaydı, hamle kakılasın. Maşından çıldırma işte kakılar. Çılayık pavuk kavuş. Çılayık pavuk, taze kulumuz. Arzuga yetme kasanmaz,
bolalarga muvaffaqiyat nima deganda shu o'zlarida gapi bor. Это когда возможности сталкиваются со способностями. O'zbek tilida imkoniyat bilan mahorat birga uchrashganda muvaffaqiyat bo'ladi. Shuning uchun yoshlar sizlar mahoratlaringizni ustida ishlasalaring, imkoniyat paydo bo'lgan paytda qizil bo'lib ishaganday usha olasizlar. Bo'lmasa loqqa o'xshab oldi o'tib ketadi. Ya, shortlik ketdi. Lazzaga shatta bitta so'rab oling, qalb xotirjamligini ko'raman-da sizda. Xotirjamlik bor. Endi ba'zida har bir insonda bir baligen faktori baland-past logosiga o'xshagan holat bo'ladi. Bu yo moddiy holatda, yo qalbida oilaviy sharoit nuqtai nazaridan nimadir bir ko'ngilda g'ashlik deydimi, xotirjamlikmi, halovatmi, xavotirmi bo'ladi-da. Hali bir narsalarni aytdingiz-ku, yana shu mavzuga oid min narsa deb bering, bir yosh kattada ham kichkinada ham bor-da bu narsa. Asosiy ichki rus tilida baltuska deydi. Xudoy aytdilar-ku, shaytonni ichimizga solib qo'ygan deb. U biz bilan shu anaqa har xil nas bilan gaplashadi. Bu g'ulg'ula gaplar miyada. Bularni yo'q qilish, bir narsani o'tirib yodlash. Xo'p, bir narsa deganda balkim Qur'on yodlaysizlar, oldin mana she'r yodlashgan yoki kalligrafiya bor. Biz hozir bilan shug'ullanmayapmiz. Biz hozir klaviaturada yozamiz. Bu paytda miya ishlaydi. Lekin eski anaqa kalligrafiyada Steve Jobs nima qilardi? U yapon nimalarida iroglifflarni chizib, bir yil shu bilan shug'ullangan nimaga? Mazaqiyam. Oldin she'riyat yoki mana shu qo'l bilan bir narsa mashq qilayotganda odam miya bunga fokus berish kerak. Bu aytgandek bir narsaga sovuq suvga o'zini solish, tabiatga chiqish, sport bilan shug'ullanish, sport bilan ham aytaylik, tupoy sport bor, oddiy yugurish yoki yurganda odam baribir nima qiladi? Miyada nima qiladi? Mana oldin sigun, ushu bo'lardi-ku, nima qilishingiz kerak, siz qaytarishingiz kerak. Внимание shu qo'lingizda, oyog'ingizda qanaqadir harakatda bo'ladi. Bu harakatda siz qaytaraman deganingizda fokus bo'tda bo'ladi, miya o'chiriladi. Sekin-sekin bu miyani o'chirish. Oldin bunga mashqlar ko'p edi, hozir bunaqa yo'q vaziyatlar. Oldin odamlar 7 kun yoki 40 kunga chillaga chiqib ketib, hech kim bilan gaplashmas edi. Faqat o'zi bilan, keyin buni ham to'xtatib yana bitta upravleniye bu zikr bo'lishi mumkin. U paytda ham, lekin avtomat paytda bo'lsa, hozir avtomat nima qilib qo'yishgan? Cho tasbih. U miyani o'chirmaydi. Kastil bo'ladi. Lekin haqiqatdan buni miyani o'chirib, ya'ni qanaqadir upravleniye bo'lish kerak, mashq fizik tomondan yoki o'zini bir holatlarga solish. Shu paytda uni odam uni o'chirsa, u kim o'tib ketadi. Ko'proq shu bilan shunda to'xtatish kerak. Yo'lini yo'qotgan yoshlar ko'p uchraydi. Hayotim mazmunini yo'qotdim. Smisl yo'lini yo'qoldi, yo'lim yo'qoldi. O'zimni topolmayman. Bu dangasalikdan. Kuvier bo'lsa ham anaqa mazmuni boradi, anaqa manzil bor, boradigan tezroq. Ya'ni bu kasallik oldin boylarda bo'lardi. Hayotda mazmuni yo'qolib qolib, psixoterapevtlar bilan keyin gaplashib o'tiradi pul berib. Bu tirvanchilarga kim qo'yibdi bu anaqa kasallikka bo'lish? Tushunmayman. Bu prosta dangasachilik bo'ldi, boshiga urib ishlatish kerak bo'ldi. Bo'ldingiz, ajib, ajib. Bizga ruxsat bersangiz, shu infaktor ochganlardan keyin bizga o'sha payt endi loyihalarni reja qilib boshlayotgan paytimiz edi, jamoa hali kichkina. Endi ustoz kerak. Nimalardan bo'lsa ham o'rganamiz, do'stimizdan maslahat olamiz. Keyin sizlarga bir tashabbus guruhimizga tashlashdi. Adashmasam, mag'lubiyat muvaffaqiyat omillarimidir? Sotuvchilar xatosi. Sotuvchilar xatosi. Yashing. Sotuvchilar xatosi. Bordik, mazza qildik. Nechta tezis bo'lsa bir 5 tasini quchoqlab olib ketdik o'sha yerdan. Keyingi sana yana bir okamizaniki bor edi. Servis bilan sevdirish. Shuhrat Xoltoy. Shuhrat akam. Keyin Shuhrat akam bilan biz tushligam qildim. Mashina sabab baraka topinglar bizda loyihalarda juda ko'p foydalandi shu tezislardan foydalandi. Ya'ni asosiy tushuncham shunaqa bo'ldiki, yutuq va yutuqqa yurish
muvaffaqiyat ki ancha sabab bo'lib qoladi. Ya'ni hamma tomon yutug'iga o'ynash. Endi yutdim deb ketaversa, xafa bo'lmasa bo'ldi. Yutdimni xursand bo'lib ketsa bo'ldi. Maza. Mana alhamdulillah, qani bevas. Birgalashib o'tiribmiz. Buni siz ham men ahamiyat berdim. Siz ilmiy kitoblar ko'p o'qigan ekansiz. Yaxshi kitoblar. Qani ma'nolimi? Edam ana kimdir kasallik bo'ladi-da, noliydi. Men yoshligimda ko'zim yaxshi ko'rmagan ekan, ko'chada ko'p tepalmas edim. Shunga kitob o'qishga majbur edim. Yaxshi kitoblar o'qigan ekansiz. Yana hani maktabda ko'zim yaxshi ko'rmaydiganlarni paftani birinchiga tiqib qo'yadi-da, u o'qituvchining oldida o'tirasiz. Orqada bolalar kafta o'ynab, mazza qilib o'tirasiz. Ularga anaqa havas qilasiz. Ularga mazza deb. Siz keyin familiya ham Atxamov. Birinchi. Ha, boshladi. Alochi. Maktabda Abdullayev bo'lsa, shukr deysam, bor ekan Abdullayev, Abdullayevlar. Atxamov, tayyor. Birinchi. Birinchi. O'shanga yoshligida nolaydigan narsangiz, keyinchalik sizga taq qilar ekan. Foydasiga ishlaydi. Foydasiga ishlaydi. Keyin biz maslahatlardan bo'lsa yoshlarga yoshlar sizlar boshqalardan aqlli joyga tushib qolsalaring, bu katta muammo sizlar uchun. Boshqalarga nisbatan eng tuppoy bo'lib qolgan joyga tushib qolinglar. Mana shunda o'sish bo'ladi. Men Xudoga shukr qayerda bo'lsam, men endi oldimda o'g'iz, kaviz, yevreylar bor edi va ularni oldida har doim men tuppoy edim. Ular qochib ketdi, mana men bitta qop ketdim, aqlli qilib yuzib qolaman. Men aqlsizman dedim. Shunga kafeni ochganman, o'zimni aqllilarni chaqirchindim, Zafar aka. Mana yig'dimda mana o'zimdan aqlli odamlarni yasiz chet elda firma har doim o'zidan aqlli odamlarni yig'ib, ular bilan rastut na plechach gigantov deydi-da. Uni undan qo'rqish kerak emas. O'zidan zo'rmi, o'zidan aqllimi? O'sha narsa oldida yursa, odam sekin o'shanglarga mos bo'lib, shu qozonni qozasi yuqib, qolib qoladi. Ajoyib. Sizga bitta savol bordi shu joyda. Mana hozir ko'p tezlashib ketdi. Ijtimoiy tarmoqlarni ko'ramiz, biz ham yoshimiz, uni ko'ramiz, buni ko'ramiz. To'g'ri, havas qilamiz, lekin ko'p tuzatib qolaman. Tez nimasiga videolar ham chiqib ketdi, ya'ni hali ham o'tiribsanmi? Hozir boshla, takoy desa bolalar eng o'sotgan joydan ham men zinajni bekor yurman ekan deb turib sal hovliq qish paydo bo'lib qoldi. Shunga nima deysiz? Nimagadir erishish uchun qanchadir bir baland pastidan bosqichdan o'tish kerak-ku. Tez erishish degan narsa ko'p bo'lib qolyapti o'shanga. Tez yoki tez emas. Agarda siz o'zingiz bunga mehr bermagan narsa bo'lsa, shunaqa bunaqa o'lchov paydo bo'ladi. Agar bir narsaga juda katta mehr berib, ishq bilan shug'ullansangiz, vaqt yo'qoladi. Tez sekinlik bo'lmaydi. Siz faqat shunga mazza qilib shundan shug'ullanasiz, siz buni ko'p avtomatim ko'p shug'ullanasiz. Chunki pul, vaqt уже ikkinchi o'ringa o'tadi. Ko'p shug'ullanganingizdan keyin siz boshqalarga nisbatan professional bo'lib qolasiz avtomatim. Professional bo'lganingizdan keyin уже bo'tdi, biz pirsiz, ustasiz. Eng zo'r o'shanda oshpaz, eng zo'r muzikant, eng zo'r anaqa chiqadi. Nimaga? Mana shu правило 10000 часов deydi. 10000 odam bitta narsa bilan faqat shug'ullanadi. U yerda tezroq. Qana qilibsiz? Mana bizda bugun zo'r oshpaz osh qildi. Uni tezlatasanmi yoki sekinroq qiladi? Yo'q, u o'zini vaqtida qiladi. U undan oldin 1000 marta shu bilan shug'ullangan. Bu uni hayot mazmuni, stress hamma narsa bo'ladi. A bu yerga ko'proq pul keladimi, kamroqmi? Bu Husan akaga kim pul beradi snowboardda uchganligi uchun? Snowboardga shug'ullanganda tezroq yoki anaqa emas, ustasini olgan, qo'ygan, bo'ldi. Mana shu ichki ehtiyoj paydo bo'ldimi? Ko'rib qoldingizmi? Divingni, snowboardni, parashutni. Ichki uxti, men buni xohlayman dedingizmi? Mana shu paytda borib shuni qilish kerak. Zavq. Chunki buni qilmasangiz, siz xoinlik qildingiz o'zingizga. Chunki keyin bir oydan keyin og'aynlaringiz snowboardni uchadi, a siz kech payt ko'rib qolib, Telegramda siqilib o'tirasiz, kasallikka duch kelasiz. O'ziga odam xoin bo'lish kerak emas. Ichki hissiyot paydo bo'ldimi? Bog'ni pastdan bog'lab tasha. O'rganib-da. Yana anikdan keldi. Bittasi Lazza kam ko'rsagan aqlli odam oldiga kelibdi, saloy qitirgan, og'ayni senga havas qilaman, xohlagan narsangni qilasan, men mana bir oydan beri ovqat yeyotganim yo'q.
Надо заставлять себя заставлять деген. Bejara bizni bilyor. Qonni to'g'ri, qonni ochi nima farqi bor? Hali Hasanga to'g'ri kelgan, Husanga to'g'ri kelmaydi. Bu hozir bejara snoubordni majburlab desiz, xo'p bor. Mana qarang, ko'plar o'ylaydi, snoubord boylarda anaqasi, sport, to'g'rimi? Ekipirovka kerak, nima kerak? Husan aka, sizni treneringiz nima, millioner biznesmenmi? Sportdagi trenerman. Sportdagi emas, snoubordagi. Snoubordagi o'qitadigan bolalar ertaga kechgacha ular shu tog'da yurgan bolalar bilan yashab nima qilishadi? Ular mazza qilib shu snoubordsiz qalon pul to'lab qilganingizga ular bepul sizlardan pul olib shu bilan shug'ullanadi. Yoki diving masteri yoki etelik boshqa narsa odam bu ichki xoinlik juda keyin mana shu siqilishlarga olib keladi. Yo'q qoldimi? Kızmala var bilen. Da bir vası kılıp değil mi? Otası vermez mi? Otası vermez mi için? Kim bakalı rahatsız? Bu oldu. Maslardan boy bulamam hazır. Ana. Challenge değil. Ya ben de sınavı bulamam. Haydi verin. Ben 20 yaşıma, institüke kirmeyeyim ben. 21 yaşta kendiniz ya savatsız zeka oldu dedi. Savatsız, institüke kirmeyeyim. Ben bulmasam savatsızlarla yaklaşmayayım ben de. Şaf dedim. O'tirib pan, как раз oliy ta'lim vaziri bilan to'qnashib qoldik. Ana kontraktda o'z qo'lyapmiz dedi. Men sana studentsan bari mana, sen topaman dedi. Men aytdim, yo'q, qila olmaysiz dedi. Nima qila olmayman ekan? Men ministrman dedi. Payt uchun ki men student emasman dedim. Ne qarab, как dedi? А bo'lmasa IT kompaniyaning direktoriman. Вот так. А хочешь быть студентом? Ha dedim. Men qaradim, o ana institutda. Hozir gaplashamiz. Men mana qiyin kontraktda student bo'lasan dedim. Bo'ldi dedim. Student bo'laman dedim. Student bo'ldim, keldim, keling. Mana studentman dedim. Bugun studentsan. Keyin aytdi. Ya dedi siz anaqa meni ota-onam boy, anaqa taniqli odamlar shoshanga anaqa qilyapsiz dedi. Ha bo'ldi dedim. Ota-onangdan boy bo'lsam bo'ldimmi dedim. Bo'ldi. Kompyuterlar tashadim. Zgushvonka olib keldim. Masla nimalar qilib biznes qildim. Sal boy edim. Dagazat qildim-ku. Keyin kunlarda bir narsa bo'ldi. Vashi pulsiz qolib ketdim-da. Nu nima demoqchiman? Bu ham challenge-da. Hani, aytdim-ku. Dagazat qildim. Bir narsa odam ish qo'ysa ketdi-da. Institutga ham kiradi, pul ham ishlaydi. Ketdi. Bu qiziq emas. Ketdik dalshi. Yana nima? Qanaqa vizif bor yana? Mana hozir sapti vizibi tugadi-ku mana. 10 yil ishladi. Как раз menga shu savol. Keyingi 5 yildagi vizingiz nima? Mazmun qidirdingizmi, qidirmadingizmi, topdingizmi, topmadingizmi? Mana bular o'zini topyapti, siz mana bitta narsani tugatdingiz. Men Gandapastda shuni ko'rdim. Eng katta cho'qqiga kelganda, katta-katta xudojniklar ham uni nima qilib, noldan yangi mazmunli, yangi yo'nalishga, yangi nimaga kirar ekan. Shu boyiga aytganingizdek, jarayondan zavq olish uchun. Xo'p, mana sapta men o'sha nima yetib bo'ldingiz, yetib bo'ldingiz. Pir komil bo'ldingiz. 10 yil kimdir erishadi mi bunga yo'q ha? Uni ham bagamonasiz. Ya, mayli duo qilamiz, erishib bundan ham oshib ketsin. Ha, gap tarligan bordi. To'g'risida mana shuncha qilgan ishimni gumdon qilmasin odam. Lo, mana sabtda bir kuni Amudaryo darvishlar kitobi qo'limga tushib qoldi. O'qib o'tirib bamta darvish kitobi yotgan ekan, o'ylab qopti. Men erishgan, erishganman, men nasibam ovqatim harakat ustida bo'lyaptimi yo xudodan berilgan tavakkal ustida bo'lyaptimi o'ylanib ertadan boshlab pishiza qilmayman tilamchilik ham qilmayman tilamchilikga harakatda borib desa qilishga gapirish kerak qiyin yotaman o'lib ketsam o'lib ketaman daryoni oldi o'tdi qarasa tugun kelyapti haligidan shunaqa mayin zo'r shirin hid kelgan olgan ichidan holva bir narsalar chiqdi rosa yedi suv ichdi mana dedi ichimda xudoga qo'ysam bungacha bunaqa ovqat yemaganman berdi dedi ertasi kuni ham ishiza qilmayman dedi to'rt besh kun padrad shunaqa tugun kelyapti ovqatlanadi buni hikmatini aytishim kerak dedi ketdi napротив течения bordi qarasa bitta qasrni ustida bittagina oyna oynadan har kuni bitta vaqtda qiz bolani bitta qo'li tugun tashlayapti ekan ey dedi mana shuni qalbiga xudo oldimikan mana shu bolaga ovqat berib turgan deb borib so'rayman dedi axaralardan o'tib endi u darvish mak
o'zicha dvijeniya qilib ketdi. Bosa prinsessa Malika. Malika, sen tugun tashayapsan ovqat menga xavf kuni. Qanimaga qanday qilib buni his qilding? Qarsunga xudo aytdimi? O'zing yetkiz, nimaga bu bo'ldi desa, qanaqa ovqat dedi. Men kosmetikski ana qilaman, yuvinaman. Mayin hidli ana qilib, sovun, povunlar hamma qoldiqlarini tugunga tashab olaman dedi. Davis tutdi, u chiqindini qalba qilib yegan ekan. A endi kimgadir nima deydi? Ovqatga bo'ldik-ku, kimgadir pashshaga bizani chiqindimiz delikates, biz uchun anaqa ko'ynimiz aytadi. Nolani bu dervishgan, qo'yib keyin men shunday o'qib qoldim, keyin men o'yladim. Lasiz dedim. Sen oxirgi paytda koeffitsient vizeniya slishkom visokiy. Bu nima qilsang, boshqalar qila olmagan joyda kontraktlar qilib ketasan, 1 millionlik kontrakt 15 minutda qilasan. Bu xudoni senga bobolari avliyo odam bo'lgandir, rosa duo qilgandir, duo qilganda nima deydi? Xudoim qarganda o'ziga duo qilmaydi-ku xavdoim. Aytadi, zurriyotlarimga anaqa qo'llari dard ko'r, mana qa rosa uqalardim yoshligimda bitta anaqa eng katta ene qaydim, vnuk. Nevara. Bobo bu jahlim chiqardi, kecha jag'a kelib edi. Kechasimdan uqalab chiqardim. Uqalab qolarim ekan shu buvam, enam, bobom deb. Aytadi, qo'llaring dard ko'rmasin, bolam anaqa barakali bo'lsin. Nima ashimcha mana shu uqalaganlarim kelyapti hozir dedim. Uqalab qo'ydim. Bir duo qiling aka. Aka bir duo qiling. Sabr ko'rsa million dollar lizing qiladi. Mazza qilgandan keyin addushi qiladi-ku. Zinnaqa addushi qiladi, ha. Degan yo dedim, ikkamdan singlim suv olgan, onam kasalligida menga qolgan xavf kuni borardim. Xavf kuni anaqa nastroyeniya anaqada, meniki barakani qarang. Yonib ketadiganman, ayamam juda anaq. Xavf kuni borishga majburman. Ukam shu yerda bo'lganda bir haftada ikki qavatda bir o'tiradim, onam telefon qilay, dildom, onam bormi, naqa suv gavdi. Bo'ldi, hozir boraman deb eski chuqur boradim. Suv borishgan, endi xavf kuni borishga majburman. Majburman. Meniki bu ay bugun onamga bormasa anaqa borib narsa davolaman bozordan, ko'nglim anaqa kasallar. Minne poli deb bilmaysiz qayerda postlab ketadi deb. Oqni qora deb oladi, qora. Xo'p deb o'tdiman. Serial kutishini kutaman. İşim hayatta telefon cildeb yotadi. Telefonda olsam o'chir deydi. Men ham bitta ishim bor desam, nech pul to'lasan deydi. Nech pul to'laysan ga? Yo'q, jim turadi ichimda anaqa, lekin anaqa hammasini qildim. O'shanda ham har kuni ketardim. Oldin 2 haftada bir marta duo qilayotgan bo'lsam, hozir har kuni duo qilishga majburman. Ayam bo'lsa duo qiladi, keyin u ham ekan deb, hali darvishdan anaqasini o'ylab, yo'q, men shunaqa aqllimi, zo'r harakat qilaman, kitob o'qiganman. Ya aytib, dostoyen. Eti. Keyin aytdim, "Короче, dedim, ertadan boshlab ishlamayman. Harakat qilmayman. Haft kunida bitta uchrashuv qilaman, itto ja xohlasa." O'lgan kunda. Ha. Bomdodgacha uxlamasdan serial ko'raman, keyin peshingacha uxlayman, turaman, dush qilaman, kofe ichaman, kecha bitta strechaga chiqaman. Fiksatsiya qildim. Itta ishlaganimda, Gavayiga borib, eng zo'r xodim bo'lib keldim. Aytaylik, bu soliq uchun emas, bu prosta premier. Taxminan aytaylik, 500 ming ishladim. 500-600 ming ishladim. Keyin haliga fiks qildim, ishlamayman, umuman shiza qilmayman. Bir yildan keyin yana fiks qildim. 300 ming ishladim. Nima qarayman? Itta ishladim 600 ming. Umuman ishlamadim 300 ming. Mana shu mana plus 300 ming. Mana shu itti ishlaganimga stoit или не стоит? Ke. Yo, не стоит. Endi ishlayapman, yo, shu. Menga 300 ham ko'pda, nima qilaman men? Realda ma. Uyqulmasam sizga o'xshab, nima qilaman men? O'zbekim ilarni. Ha, ha. Supermarketlar oshirmasam, qarzim yo'q anaqa hech kimdan. Gaytga ishlamayman deb zaliyani yozdim. Zaliyani yozdim, ishlamayman. Yana narxi oshib turdi. Men ular aytdi, anaqa boshqa odam topamiz, topolmadi. 6 oy oylik to'lashdi. Keyin men aytdim, bo'ldi, men odam tayyorlab qo'yib, mana o'shani olinglar ishga. Ishlamayman, uni tayyorlayman. Bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'sh, bo'shmanmi? Ketib bitsam. Lazijon, bizda qanaqadir problema bo'lib qoldi sistemada, biza ana sistemada buxgalteriyani siz o'chira olmayapsiz. Shu yana 3-4 oy oylik olib, oylik olib, yuqlaganingizni qilib yuring deydi-da.
Kime geldin pul verim? Bana şu savolga cevap yok. Hasan Aka, Hüsnü Aka. Haliyam şu darvışta savolu bana kıyna yaptı. Bu... Bro, çocuğun demeksin var, sırası gerek. Ha, ne mi iken diyeyim ben de şu nasıl. Ben gene bir çukba geldim. Nimet değil mi? Nimet. Bu, belki hakikaten okup koyganımız. Belki dua. Ha, belki hareket. Bana şu refleksiye bile işsiz pensiyaga çıkıp oturup biz. Maqsad bor, ana rosa ko'p gapiramiz, mana boshqalar ham hozir gapiryapti. Ya'ni 5 yillik maqsad qo'ygan, 1 yillik maqsad qo'ygan, maqsadsiz yashab bo'lmaydi. Bu faktor krax ana asosiy bir anaqasi shu bemaqsadliging deydi. Endi men o'zim misolimni aytaman. Men Andijondan kelgan bolaman. Til adabiyot universitetida mening maqsadim faqat shu etelik maqola yozib, chet elga uni jo'natib, qanaqadir ilmiy ish qilib, bilmayman, olim bo'laman deb yurgan odam. Hatto eslayman, men oldimda turib, birinchi kursligimizda rektor hamma turguzi maqsading nima, kim bo'lmoqchisan deganda, bitta o'rtog'im turganda, men kelajakda shaxsiy biznesim bo'ladi deganda o'ylaganman. Nima degan ekan shaxsiy biznes? O'tirib so'raganimda, ha, oyoq kiyim ishlab chiqaradigan zavod ochaman deganda, o'shinda o'ylaganman. Znach biznes degani oyoq kiyim ishlab chiqaradigan narsa shekilli edi. Shu darajada bu hozirgi sohaga teskari bo'lganman-da. Keyin bir aylanib men ustozlarni ko'rdim. Allohga shukr, hozir tengdoshlarimga qaraganda ancha yaxshimiz, har tomonlama. Umuman kutmagan, mana mashinali bo'ldik, hali universitetni bitirmasdan. Endi o'zimga har kuni o'ylayman. Men kutmagan narsalar, lekin men qattadir miyam bir chekasida bo'lgan, lekin men kutgandan yaxshi bo'ldi-yu. Men buni 3-4 yil oldin maqsad qilmagan edim-ku, mana agar rost maqsad bilan yashash kerak bo'lsa, qattan buni anaqasi deyman-da. Ko'pchilik aytadi, yo'q, maqsad qilmasang hech narsaga erisha olmaysan deydi. Lekin buni men xayolim bir chetiga ham kelmagan edi-yu, bunaqa qilish. Qattan buni anaqasida, mana ko'p hozir kunda shuni o'ylayapman. Shunga bir siz munosabatingiz bilmoqchi edim. Men hamma narsaga ham munosabat bildira olmayman, chunki aqlli emasman-da. Men o'ylayman, agar oqazmas suv bo'lsa, odam suzish kerak bo'ladi, harakat qilish kerak bo'ladi. U berik, u yoqqa qilib plan qiladi. Lekin siz oqal katta oqimga tushib qoldingiz, juda ko'p kemalar anaqa oqib ketyapti. Mana ustozlar, odamlar, harakat. И siz bu oqimdan bir ketdingiz. Tushundingiz-a? Chunki shu bo'xtga tushib qoldingiz. Right time, right place. To'g'ri joyda, to'g'ri zamon va makon da to'g'ri bo'lib qoldingiz. Yaxshi okrujeni. O'sha katta oqimni oqib sizni bu yerga chiqazib oldi. Agardaki bu oqimda bo'lmasangiz, mana shu odam qarash kerak. Можно anaqa grizti, а можно палос поставить. Вот bu masalada internetda yoshlar rus tilida, o'zbek tilida hali ko'rmadim. Piramida Dilsa degan nazariya bor. Piramida Maslow nima deydi? Piramida Maslowda boshida odam yeyish, ichish, kiyimini to'g'irlab qo'ygandan keyin keyin hali oliy maqsad, falsafa, qadriyat, tavallalar haqida keyin o'ylaysan. Sen birinchi atoq muxtini mustahkam qo'y, pul ishla, keyin qolganini ketasan deydi. Bu ham to'g'ri bo'lishi mumkin. No, piramida Dilsada yo'q deydi. Sen butdan chiqa olmaysan deydi hech qachon. Atrof muxtindan. Agarda sen taksis bo'lsang, atrof muxtin taksis. Gruzchik bo'lsang, atrof muxtin gruzchik. Alkash bo'lsang, atrof muxtin alkash. Atrof muxtin seni ushlab turadi. Tepa pastga vliyaniyasi bor. Sen nimaga bu narsalarni oldingda shu mol-mulk bor? Chunki sen shunaqa ish qilasan. Chunki mana seni mashina ham bor, sen taksisan. Nimaga sen taksisan? Chunki men mashina haydashni bilaman. A sen mashina haydaganingda sen mahoratlimisan yo oddiy taksismisan? Sen oddiy bog'chada fitraviy sidil kuznechik muzikantmisan yo Faruq Zokirovga o'xshagan muzikantmisan? Mahorat pastga davlat qiladi. Mahorat nimaga sen mahorat bo'lsa, nimaga ertaga kechgacha mahoratga erishding? Chunki sen bundan juda ko'p shug'ullanding, seni qadriyating va mana shu yerda oliy maqsading turibdi. Oliy maqsadga erishayotgan odam 3 yilmi, 5 yilmi unaqa narsa emas, i atrof muhitga ham qaramaydi. O'shga borib ketadi. Bu narsa o'zi pastga, ya'ni oliy maqsad olib qadriyatlarga davlat qiladi, qadriyat mahoratga, mahorat qilayotgan ishiga, qilayotgan ish degan
hani BMW Mercedes'ler keltiradi. Tepadan pastga. Bu tepadan pastga bir xil odamlar bo'ladi. Steve Jobs. Steve Jobs intervyularini o'qisa bu aytadi. 10 yildan keyin bo'layotgan narsalarni iPhone'larda u hali yo'q iPhone nomi ham bo'lmagan paytda u aytgan. Mana qanaqa qilaman dunyoda, mana shunaqa qilaman deb aytgan. Mana shu ichki mana aytaylik, men Yaponiyada bu kafeni ko'rib qoldim. Toshkentga keldim, haligi uxdi dedi-ku odam, aytdi mana, Evrika. Vaq dedi. Toshkentda ham shunaqa joy yo'q ekanda deyman. Kelaman, siqilaman, kafe restoranlarda bemalol kitob o'qib bo'lmaydi. Shunda fikr keldi, men shuni qilaman. Pul yo'q. Ikki xonali kvartirada. Dizaynerni chaqirtirdim, как раз anaqa. Bu paytda panetni es olib qo'y boshqasi bo'lyapti. Orqadan slejka men o'zi ertaga nima bo'ladi bilmayman. Pulni gumon qilib yotibman. Hatto birinchi etajda tennis stoliga davay bu kafe qilaman dedim. Keyin mana qarang, bu paytda bu narsani qo'ysangiz tepaga, o'zingiz uchun o'ylamayapsiz, ha? Toshkentda yoshlar uchun shunaqa bu kafe bo'lsa zo'r bo'lardi degan narsadan yuribman. Zafar aka kelib qoldi ofisga. Anaqani ko'ryapti dizaynni, bu kafeni, proyektini. U shunaqa qilingan, как будто живём. Nima bu deydi? Qanaqa qaytdi bunaqa kafe? Zo'r ekan. Men aytdim, bo'tta. A o'zi hammadan so'rab ko'rdim, hammasi aytdi, bu o'xshamadi dedi. Pulni yoqib olasan dedi. Hech kim bankrot bo'lasan, hech kim kofe ham ichmaydi, kitob o'qimaydi dedi. Bo'pti dedim, keyin Zafar aka ham aytdi, shu gapni gapirishni boshladi. Jinnimisan? Bu kim kitob o'qiydi, kim kofe o'qiydi? Qanaqa bemani narsalarni yuzasan dedilar. Keyin shuni aytdim, Zafar aka dedim, hech kim boshqa ko'rsatmayman. Qilaman dedim, xudo xolasa baribir. Oxirgi pulim ketsa ham qilaman dedim. Ertasi kuni telefon qildi. Ketdi oshib, obedga dedi. Obedda o'tirib, ana bu kafe g'oyani qayta qilamiz dedi. Qilamiz, mumkin kelamiz. Men aytdim, kechagina tepdingiz-ku. Последний гроб мою идею забивали же вчера dedim. O'lganingizga deb. O'g'it, kechasi uxlamadim dedi. Bu g'oya Toshkentda bo'lish kerak dedi. Bu sekin bu o'zgartiradi, men ham ishonaman dedi. Gap pulda emas-ku dedi aziz. Yo'q, pulda emas dedim. Bo'lmasa bu yerda emas. Shaharda o'rtasida joy topgin dedi. U bitgan ikkiga bo'lsak, bu kafe ko'proq yashaydi dedi. Zararga zeringdi, zararga zeringdi. Bo'ldi dedim. Qilyapman, ayam kelib, uchta bola ham bor, qanaqa kafe, yuqmaysanmi, anaqa qilmaysanmi? Nima, qanaqa qilmaysan, nimaga ruxsat berasan, puli bor ekan, uy olmaydimi? İçim yonib yotdi, bu kafeni qilishim kerak edi. Narkomanga o'xshadi. Ha. Ketdi. Haqiqatan pul keltirma, lekin men to'chni bilaman mana shu bu kafe bo'lmaganda. Mana klub bo'lmasdi, infaktor bo'lmasdi, Alisher Isayevni bilyavdi bo'lmasdi. Umid tanaqasi hammasi bu o'tdan chiqdi. Sepilgan o'rinlar. Qancha bolalar o'tdi kitob o'qib 10 yil dars qilib o'tiribdi. Bittasi ularni haydamaydi. Nestvanlar bo'lmasdi, Nestvanlar bo'lmasdi. Nechta men 5-6 ta kvartira bor. Nestvanda ham nima bor? Nedvijkalar o'zi bir biznesga aylanib qolgandi. Ikkonlik kvartirada aytadi, bo'ling katta bo'lib qo'yapti, shu aloqada yashash kerak degan bo'g'ib turgan paytda bir yildan keyin to'y xonali kvartira berdi. Undan keyin har 2 yilda kakas onamga tudimda, men bu to'plab qilib bo'lmaydi, mana 3-sini olyapman. Xudo bersa hech gap emas. Mana qarang, nima qo'yildi? Oliy maqsad. Center ochsam bitta ko'proq foyda qilardim dedingiz. Ha, 5000 dollarga lavash center olsam ochsa bo'lardi. U 50 ming dollar ketgan o'sha paytda bu kafega. A hozir hamma joyda kafeyni mana. Endi bu aplozda maqsad deganda nima maqsad? Lexusmi? Вообще тупой maqsad bu. Umuman maqsad emas-da. Bu следствие, ya'ni oqibat. Oqibat. Keladi bu narsa. O'tdan, bo'tdan qaq manaqa boshqa narsa qo'ysa masalan, bo'tta Murod aka bilan bizda spor bo'ldi. U aytadi, короче, nima qanaqa oliy maqsad? Pirashka qilib yuvmaydimi bolalar deydi. Kecha. Ha. U ham haq. Ham haqiqat qanaqa hammasi oliy maqsad. 2% mutantlar bor, jinnilar, Steve Jobsga o'xshagan. Balki men ham mutantman, DNKda ashibka yoshligida chuvalayotgan bo'lsam. Peshikda qattiq qimillatib devorga tushgandirman balki. No, lekin mana shu psixbanni o'ylab, sal hayotimizni qiziqroq qiladi-da. Yo'q, to'g'ri-yu, lazzatga bitta joy bor-da, endi mana Lexus, Alexa xabar bo'lsa, lekin
endi chiqayotgan odam misol uchun mana biz endi shu yoki bu yoqqa o'tiring bir maza qilib kameraga tushib keldi keldi endi nima endi Javohir o'zi iznachali kadrda bo'lish kerak edi. Shogirdlarmi? Bolalarning ichida gap biladi. Demoqchi bo'lganim biz mana yaxshi joyda o'tiribmiz. Ochig'i men har mana aeroportda men ustozlar safariga borgan o'tganimda shu o'zbegimni ko'rib dizaynni juda anaq qilaman-da. Zo'r joy mana shu yerdan. Chunki men Andijondanman. Mana hozirgi endi maqsadimiz inshaalloh uylanib, bu yerda ota-onamizni olib kelib boshqa qilish. Bizani hozir maqsadimiz shu-da, mana nima deydi? Hozir yaxshi daromad topishimiz kerak. Endi anu oliy maqsad dunyoni o'zgartiraman, etilik bir qanaqadir odamlarga bir nimadir qilishimiz kerak deydigan narsa to'g'ri ichimizda ham bor, lekin shaxsiy manfaatdan bo'lish kerak-da. Materialistik tomonlama imkonimiz yo'q bo'lsa, xuddi bizga u erishib bo'lmaydigan narsa deb tuyuladi. O'shanga siz qanaqa fikr bildirasiz? Mana Lexus haqiqatda men ustozlar bilan mana mashinali bo'ldim, men bilyapman, shu mashina, lekin hozir Rossiyadami yo boshqa joydami itti ishlab shu 100 so'm bo'lsa ham o'zi emasdan to'plab mashina olib mashina olaman deb yurganlar ham bor-da. O'shanga qanaqa bu narsalardan chiqqandan keyin o'sha Maslow matritsiyasi bo'yicha keyin anu maqsad ham o'shunaqa narsa qilish kerak, o'shanga nima deb qarashmoqchiman. Ikkala top odam to'g'ri. Masalan, kimdir mana shimni yuvish kerak, kimdir menga dastav qilib uyga olib kelib berish kerak-da. Bu taqsimlangan normal. Kimdir bunaqa o'ylaydi? Kimdir bir kunlik anaqa garizont planirovaniya bor-a? Mana oddiy Yandex taksist yoki dostavkachi bir kunlik plan bilan ishlaydi. Bo'lmasa bu bo'lmasdi dostavkachi. Oylik mana u kuniga oladi, dostavka qildi, pulini oldi. Ofitsiant ham shunaqa. Ofitsiant ham mana kun bo'y plan yirt qiladigan odamlar bor. Ular bo'lish kerak, mana chunki piramida shunaqa qilingan. Ну вот он так выбрал. O'zi yo'lni o'zi tanlayapti. U hozir xo'pni xohlayapti, kunni olyapti. BHG'lar oylik orqasidan yuguradi. Yaxshi oylik olay deydi. 300 oladi, 500 oladi, 1000 oladi, 5000 oylik bilan yashaydi. Zo'r ishlasa, nachalnik qilib qo'yishadi. Nachalnik premiya bilan ishlaydi. Premiyani kvartalda 6 oyda, 3-6 oylik reja bilan ishlaydi. Direktorlar 1 yillik reja bilan yashaydi. 1 yilda bonusni olaman deydi. Lekin shunaqa odamlar bor, ularda rejasi dalcha ketadi. Ular mana shu odamlarga pul to'laydi, direktorga, buxgalterga, HR-ga, sotuvchiga, hammasiga. Hammasi har xil. Odam tanlaydi o'zi o'zini anaqasini. Mana aytaylik, O'zbekistonda Inxani bitirgan bolalar bor, Google'dan offerni oldi. Google unga aytyapti, 10 ming to'layman deydi. A shu yerda kelsa, Los Angelesga unga aytishyapti, "Trek haydamaysanmi? 20 ming keltiradi" deydi. U bola aytadi, "Vaq" deydi, "20 ming hozir zo'r-ku. 20 mingga trek haydashni boshlayapti." Ikkalasi ham haq. Bittasi 20 mingdan hozir uyiga 100 ming olib kelib, ana Boulevarddan Tashkent City'dan kvartira oldi, maza qilyapti. Endi bu hozir qaytib yana 5 mingdan boshlash kerak. A u bola o'zi 1-2 yilda 15-20 mingga 1 yildan keyin yetib oldi. Uzoq ketdi anaqa Google'da anaqasi ishi. Hammasi o'zi tanlaydi. Tanlaganda hammasi haq. Chunki o'zi tanladi-ku. Nohaq tanlov bo'lmaydi. Hammasi o'zi mana shu paytda u oldi, hozir xohlayapti. Mayli, ok, bu ham haq. O'zingizga nima orzu havas qilasiz? Mana shu yerda uy. A kimdir uy qurmoqchi bo'ladi. Uy aytadi. Deydi, men undan ko'ra masalan kimdir o'qishga pul sarf qiladi. 30 ming dollar, 120 ming dollar sqolkaga sarflayapti. Qayin, mana bu yerda vibr bo'lyapti. 100 mingga yaxshi mashina olsa bo'ladi, hozir, yoki uy olsa bo'ladi, yoki MBA'ni bitirsa bo'ladi. 100 minglik uyi bor-da o'sha. Yo'q, MBA'ni bitirayotganmi? Ha, 100 ming o'qishga MBA'ga sarflayotgan odam 100 minglik uyi bor-chi, 100 ming tikayotgan. Yo'q, shunaqalar bor, oxirgi pulini ham o'qishga adaqa sarflaydi-ku. Oxirgi pulini ham o'qisa, aytaylik, MBA'da emas, oddiy o'qishga. Mana shunaqa bor, o'g'li institutga kiradi. Men o'zim bilaman, mashinasi bor odamda. O'g'li institutga kirdida, u kirakashlik qilyapti, mashinasini sotib yo o'qishga to'lash kerak o'g'liga pulda. Vibr, qarang, bu yerda challenge-da. O'g'li yoki uni programmasida qiladi, o'qishga hozir kirmasdan mavrigolga qiladi. Yo'q, kirdi o'qimoqchi, mashinani sotib o'qishga pul to'lash kerak bo'ladi. Puli yo'q. Yoki puli bor, no
to'yga atab qo'ygan puli bor. O'zbeklarda. Yo, bu to'yda puli deydi-da. Har bir odam har sekundda o'zi vibr qiladi. Yo, orzu havas etganda to'y boshqalarga ko'rsatib, shug'ar Jo'rayevni taklif qilaman deb orzu qilib 15 yildan beri yuribdi odam. Yo, anaqa kambag'al oila bola hozir ishlasa har kuni uyga pul olib keladi. Singlisiga, ukasiga. Yoki hammasi tishini tishiga qo'yib, hammasi investitsiya qilish kerak, bu bola o'qishga kirish kerakmi? Har birda vibri o'ziniki. Boya zo'r gap aytdingiz, quloqimga chalinib qoldi. Mana yana 2 million dollar, 1 milliondan tepasi nima kerak, o'ylanib qolman. Dizu, o'shanda ya'ni mana his qilib ko'rdim-da, mana misol uchun mana uy deymiz-u, lekin mana hozir shu yerda o'tiribmiz. Mana realni holatda, hayotda o'tiribman-da, bunday qaradim. Xo'p, mana uy oldim. Mana hozir orzum shu bo'ldimi endi degan xayol bo'lib qoldi. O'zim tasavvur qildim. Mana uyim bor deb hisoblaylik. Bo'ldimi hayot tanlashdimi deydigan narsa o'zimda tug'ilib qoldi. Mana sizda aytaylik o'sha moliyaviy tomonlama hamma narsaga aytaylik qo'lingiz yetishini bilib turibsiz. Shunaqa endi nima deydigan savol bo'ldi. Endi nima degan savolda hammasi biladi. Dalatek manda. Dalatek shunaqa pul anaqa ketadi, yeydi. Oh, Kanadadagi nol rezultat. Startupda 50 ming bilan bo'tadi dedim, bo'lmadi. 100 ming ketdi, 150 ming ketdi, 200 ming ketdi. Hozir yana yana ketadi. Nima qilyapti endi bu startup? Bunga ishonamiz. Zo'r jamoa yig'dim. Mana Do'z Atajanova hamma joyda bu xudo berdi bu qizda. Shunaqa anaqa talant, energiyasi bor-da. Bo'ldi, biz kiyapmiz bu O'zbekistonda tomorqalarni qishloq xo'jaligida umuman tarzini o'zgartiradigan proyekt. Qanchagacha boqishga tayyorsiz? Vaqt nuqtai nazaridan va mablag' nuqtai nazaridan? 500 600 ming. Men o'zi mana hozir 200 bormi? Patologlimiz 1 million dollardan ko'piga to'xtaymi? Yo 3 yildan ko'p. Men hozir Elon Musk'ga o'xshab. Anaqa. Bor ketsa ketdi. Shugacha bu narsa xush o'xshamasa ham men qilib ko'rdim-ku. Yozib. A, представьте, agarda men buni qilib ko'rmaganimda, 10 yil o'tdi, kimdir qildi, i o'xshadi. Men qana qilib uxlayman men o'yinoqa. Na ko'ra, ketsa men qilib ko'rdim-ku, men harakat qilib ko'rdim-ku, mana hozir harakat qilayotgan paytimda mana siz aytdingiz ana, bo'ldi dedim ichimda. По-моему, всё deganim paytimda, ali bonus keldi deb aytdim. Bonus keldi. Yana keldi. Anaqa nima deydi? Sizlari. Endi vaще pul yo'q-da mana. Oh dedim, o'g'lim mana birinchiga kirish kerak, bunga startup kim aytib yo'q dedim. Davay anaqa, o'zimizni xoinlik qilmay. Xudo yana beradi dedim. Qilib qilgan paytimda ikkita joydan mana shu proyektga 160 ming keldi. Men 50 ming berayotgan paytda telefon qilishdi, mana g'oyada mana qanaqa narsa biz uchun qilib berasizmi deyishdi. Ha, qayerga qilib beramiz? Bo'ldi, biz pul beramiz. Bu itak-itak men buni qilardim pulga. Mashinamni sotib qilsa ham qilardim. Boshqa iloji yo'q-da bu degansa o'g'itishga. Tap-tap-tap berdi. Но meta narsaga ehtiyot bo'lish kerak. Men aytdim-ku, ya vizunchik u boga. А может быть вы не везунчик. А хоз ушан айтмоқ бўлдим, ана. Ана Заф Хусан ака, мана кунинг Зафар ака Хошим устози зўр ана қасини айтди, худди ўшанга тўғри келади. Кимгадир тўғри келганиси билан айтар экан. Кимгадир тўғри келмай қолиши ҳам мумкин. Хаф-хал. Кўп пес қиламан деса адашар. Адашар. Одам ўшанинг учун ўзини йўлини топиш керак. Ўрпага қараб аясиз. Итнақа бироқни копирот қилиш керак эмас. Битта мақсадга эришдизми, Худо яна ўзи яна янги мазмун беради, мана битта ўзбекган биттаси битта. Yana energiya bor, drive bor, yana keyin Shoshkent ketdi. Shoshkentdan keyin nima edi? Ikkinchi shahar ketdi. Shahardan keyin yana ilhom beradi. Murodxonaga ham o'zbek nimadan keyin Felishtadan keyin to'xtamadilar-da. Kimdir shu yer, kimdir buzgut. Stili har xil. Bunga mana bu chumanagan. Sen kim qo'yibdi? Hatto Robert Kiyosakini nimani o'yinda ham hamma narsa har xil. Bo'ladi kimdir cash flow o'yinda. Mana bizani mazmunimiz. Esidami, infaktor birinchi intervyusini ko'ringlar. Mani orzuim qariganda marhamatga borib bo'lsa ham dars berish degandiz. Marhamatga borish shart emas, mana shu turibsiz, yuzlab, minglab, millionlab insonlar ko'ryapti. Fitomchili, men aniq ishonaman infaktordagi lazzat ham bu ko'rsatuvni marhamatdan eng kamida 500 tadir, 1000 tadir bo'lsa ham odam ko'rgandi. Uning uchun hali offline borib marhamatga o'tish kerak. Marhamatdagilarni
bahonasi shu siz bizdan zavq bergan narsa mazmunimiz ekanda. Ha, 5 yil oldingi intervyuda shuni aytdingiz. Biz o'qisan ekan bilaytdik-da, biz orzuyimiz bilan yashayotgan ekanmiz, pensiyaga chiqishimiz shart emas ekanmiz. Eng faktor hobbi, zavq. Yo, hobbi uchun, zavq uchun yoki kecha Murodxon ekan Qoraqalpog'da nima dedilar? Qurilish mani hobbiyimdi, biznesim pichenniy deyaptilar. Zavq bergan ishda odam charchamaydi dedilar. Silikonovi dalinada Google'da, Apple'da, hamma Facebook'larda nimasi bor? Dodasi bor. Coach deydi. Ustozi. Ustoz. Savdogarlar ustoz. Nima emas? Savdogar shu Apple'larda qilganda, vot. U o'lganda janozasiga Amerikada qanaqa odamlar o'lmaydi. Lekin shu odamda janozasiga butun trillion milliard kompaniyalarda to'plab egalari kelib janozasida qatnashgan. Manman degan odamlar. Boshqa hech kimga qatnashmagan. U kim bo'lgan? Oldin. Futbolni anaqa trener bo'lgan. Travma olgan, sport ish qila olmagan, keyin trener bo'lgan. Trenerni keyin tashab, trener nima qiladi? Zavqlantiradi, motivatsiya beradi, komandani tanlaydi-ku. Keyin aytgan, men coach bo'laman degan, sovetlik bo'laman degan. Steve Jobsda en anaqasi bo'lgan. Erik Schmidt, Brin, Google, hamman degan milliardga erishgan kompaniyalar bu bizning ustozimiz deydi. Uni yaqinda kitobi chiqdi. O'lishdan keyin u haqida kitob chiqdi. Trillion, Soveti na trillion. Ya'ni nima degani? Trillion dollarlik kompaniyalarni yaratgan odam shu hisoblanadi. O'zi prostadagi soatiga pul oladi, psixologga o'xshagan. Uni hech kim tanimagan o'lmaguncha. O'lgandan keyin chiqqan bu odam daqa Silikonovi dalinaning dodasi Pivi daqa Bill Campbell degan odam. U yoshligida futbolni trener bo'layotganda bilarmidi shu Steve Jobslar telefon qilib dahki patsan masanga men naqa qilgan dedim degan odamga aylanadimi yo'qmi? Bilmasdik-ku. Bill Campbell это отец Силиконовой долины. Вот и футбол тренер bo'lgan. Ya'ni nimadan boshlaysiz? Qayoqqa sizni hayot olib keladi? Noma'lum. Mana hozirgi 20 yoshli bolalar nolab yuribdi. Anaqa nolayotganda kommentariyada iPhone'da nolab o'tiribdi. A Steve Jobs bularni vaqtida butilka terib yurardi. 20 yoshida. Butilka terib, anaqa takoy uzun kiyim kiyib, yuvinmasdan butilka terib topshirib ovqatga. Mana Steve Jobs qanaqa hayot olib ketadi. Kinoni ham eng zo'r joyda reklama boshlanadi. Yoki eng zo'r joyda ertaga endi seriya deydi azizlar. Hazil-hazil bilan 3.5 soat suhbat qilamiz. Ha, 8 da boshlagansak 28 23 30 bo'ldi. Mayli, maki bittami, ikkitami seriya bo'ladi. 50 mingta promotor bo'lgandan keyin Lazakan bilan bir piyola choyga infaktor oldi mana Baxtchivanga. Ikkita odamga choy ichish imkonini beramiz. Sizni kommentariyingiz ko'p like olsa va sizni kommentariyingiz ko'p bahslarga sabab bo'lsa va shuni Lazaka mana shu odam bilan mana shu odamni komment yoq desa 50 mingta promotor bo'lgan kuni Lazaka bir qahramondan shogirdi sizga yordam berdi, tanlaysizda. Bitta va'da beramiz, bir piyola choy ichib mana shunaqa hozirgidek suhbat qilib berishga. Bu o'ylaymanki, bu ko'rsatuvlarni ko'pchilikka dalolat bo'lishiga, ulashishiga sababchi bo'ladi. Yana bir marta biz minnatdorchilik bildiramiz bu dasturxonning sohibi ehsonlari O'zbekim development jamoasiga. Baxtiyor ekan, Alloh yar ekan, Alak bar ekan, mana bu Ikrom aka oshpaz, yana shu yerda ko'p jamoadoshlar. Akukalarga menimcha juda chiroyli payzli suhbat. Bitta qo'shimcha qilib, bugungi hamkorimiz O'zbekim loyihasi, ular juda chiroyli domlarni qurishyapti. Zo'r kommentariyalar, agar O'zbekim domlarini ko'rgan bo'lsanglar, dom qurish bo'yichami, dom qurilishga qiziqsanglarmi, savdo bo'limiga qiziqsanglarmi, juda xohlardim men ham bir ustoz ko'rsam desanglar, Baxtiyor aka siz bilan, Alloh yar ekan bilan eng zo'r kommentariya egalariga ham bitta Baxtchivandami, O'zbekimdami? Sotuv bo'limingizda bir ma'muriy shogirdlikka qiziqadigan yoshlar ko'p. Bir bo'lagi ham kommentariya, chunki kommentariya qancha ko'p bo'lsa, shuncha ko'rsatuv ko'pchilikka yetib boradi. Sizdan ham birorta bilmayman, birga abet qilamiz, birga o'zimiz tashkillashtiramiz. Sotuv bo'limiga stajyorlikka do'st beramiz deymizmi? Chunki hozir sotuvga qiziqyapti. Chunki men hali Lazakan bilan alohida sotuvchilar maktabiga bo'lan ilmlardan zo'ri yo'q. Men O'zbekistonda
Oldin ham Alisher akam maqtardik. Alisher akam danam ko'ra menimcha hali. Alisher akam bularga yetishlarga ancha bor deb hisoblayman, chunki hech kim Lazza akamdek xovoni million dollarlab, 10 million dollarlab, 100 millionga ham yetgandir-a, sotgan. Bu ilmda, bu sizning ilmingiz, mana Hasan akamlarning ilmlari, Baxtiyor akamga o'xshagan insonlarni ilmini, tajribasini albatta maktab qilib yozishimiz kerak. Hozir kitob yozishimiz qiyin-ku, lekin video formatda yozamiz. Albatta kommentariyalarda yozinglar. Lazza akamdan, Baxtiyor akamdan, Hasan akamdan nima o'rganish xohlardingiz? Zo'r bo'lsa, eng zo'r komment egalari, eng tagida ko'p like olgan komment egalari mana Baxtiyorda, mana boshqa restoranda seni mehmonimiz bo'lishingiz mumkin. O'zbekimga o'sha sotuv bo'limini ochganimizda keluvdingiz mehmon bo'lib. O'tirib shuni bir choy ichgan edim. Esimda patcha shikoladlaringiz turadi, ko'pchilikdan beradingiz. Kim bo'lsa? Ana bu yerga doimiy. Patcha shikoladlaringiz. Nerga dizmayman men. Ichida Mercedes ham bor edi. Vay qo'y. Vay shukr. Vaqtingizdan rozi bo'lasiz. Bu dargohdan hech kim norza ketmagan deydi. Mercedeslaringiz bor edi demayman. Ya qo'y. Biz infaktdan juda ham ko'p foyda oldik. Rahmat. Boringlarga shukr juda ham. Juda ham kelinglar. Ana ko'rib qo'y. Mana men bu yerda. Lazaga qizingiz Toshkentdan bilan. Xursand bo'lasizlar mana shikoyat topib bersiz. Juda ham chiroyli loyiha qilgansizlar. Alloh xayrli qilsin. Juda ham ko'p yutuqlar. Juda ham ko'p yaxshi fikrlar olganmiz sizlarga. Eng asosiysan o'sha boy yetib o'tgan jamoaviy YouTube o'ynash o'rgandik va bu rezultati yaxshi bo'ldi. Boringlarga shukr. Azizlar, yaxshi ko'p do'stlar. Dunyoning qaysi mamlakatida bo'lmasa, yaqin orada nimagadir telefon qilishadi. Yaqin orada aloqaga chiqishadi. Hasan aka endi o'zbek topsa to'y qiladi yoki ortasi yaxshi uylar qiladi. Hasan aka kimni tavsiya qilasiz deyshadi. Ko'p do'stlarimizga shu paytgacha mana o'zbekimni yana o'zimizga qadrdon bo'lgan ikkita loyihalarni tavsiya qilganmiz. Haqiqatdan aeroportdan kelganda 2 qadam markazga yaqin, Toshkentni eng foyizga foyiz qo'shadigan O'zbekim development loyihasida mana montajlarda shogirdlar qo'yishadi. O'tiribmiz. Albatta 200 dan ziyod kvartirada bir kamida 10-15 ta nasal jotroq kvartiralar bor ekan. Eng kichkinasi adashmasam 60-70 kvadratdan tortib yaxshi orzu havas qiladigan 200 kvadratdan ziyod bo'lgan uylar ham bor yashashkamiz. Albatta bizning nomimizdan kelib murojaat qilishsa e'tibor qilamiz, qo'ldan kelgancha chiroyli mehr beramiz degan va'dani berishdi. Hasan aka, Husan aka o'zingizga aloqaga chiqsak bir gaplashib bersangiz bo'ladimisa, u yoki bu brendga samimiy bir tavsiya qiladigan ham qadriyat sifatida, ham o'zimiz yaqinlar, Husan aka, o'zingizlar, qadrdonlar, do'stlar, o'zimiz yaqin ulpatlar ham shu xonadondan u yoqgan do'stlarimiz bor. Mana shu dom padingizda mana ham kvartiram bor. Mana. Tak shu anaqa nimada nimaydi, kim bilandir qo'shni bo'laman deb hali boksyorlarni rasman qo'yishadi, turk nimalarni. Bu yerda jivoy tadbirkorlarni o'zi shu yerda dom olgan nimalar, albatta. Yaxshi uylar qilinglar, yaxshi to'ylar qilinglar. To'ylar qilganinglarda aka boyaga aytgandek, mana shu insonlar ham o'ziga bilinmaydi, bizaga ustoz bo'lgan deb, ularni bilimdan bahraman bo'lganmiz deb. Shu yerda shu ko'rsatuv sabab to'y qildik, uy qildik. Aka bir piyola choyimiz bor deb taklif qilinglar, biz ham kelib yaxshi kuninglarda, yaxshi to'yinglarda mana shunaqa yaxshi xursandchiliklarni guvohini bo'l, inshaalloh nasib qilsin. Lazza aka, sizga kattakon rahmat. Salomat bo'ling, tamommi? Chiroyli bo'ldi. Baxtlarga rozi bo'lasizlar, ancha anaqa. Pensiyaga chiqqanda chol gapirib o'tiradi. 45 ga kirgan pensiya dedi. Zo'ru, lekin mazza qildi. Ha, qalb. Rahmat. Orzuga yetma qasammas, arman bo'lgan bilan manzilga yetma qasammas. Lekin bu zo'r tarix, Lazza aka, bu 5 yil oldin dastlar. Yangi talqinda endi. O qalbdan chiqqanlari qoladi. Yaxshi ko'raman, hazil emas, mana yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman deyman men. Hatto, o'tiring, qolasiz o'tiraman. Sa salqin tusi akamni qomondan